Birinchi marta O'zbekistonda oltin zaxiralari haqida ma'lumot 2017 yilda oxirida chiqdi. Birinchi marta tarixda. Juda ham qiyin, bor uzoq qiynalib ketaman. Uncha-muncha odam tushunmaydi ham. Markaziy bank sharhini faqat Markaziy bankda ishlaydiganlar tushunadi. Shunchaga ustiga Adingsbet to'ldiramiz deb yozib qo'yishgan. Xohlasa itni oxirga oyoq sizlar deydi dam. Datalizatorga qanaqa taqdiq bor bo'lsa halan turibdi o'sha. Hech kim ruxsat bermadi datalizatorga. Kazinoni yuta olmaysan nega gap bordi? O'zbekistondan chiqib ketganligi uchun boshqa davlatga borib boyigan odam haqida katta-katta filmlar qilgandan ko'ra tergovchimi kimdir aytadi-da, biz fohishaxonalardan informatsiya olamiz dedi-da. Bitta odam qanaqa deb hamma sohada dahshat ekspert bo'lishi mumkin. Ekspertlarni ham yidirishi mumkin. Nega dollar tushirib qo'ymaydi odamlarga? Dollarni aniq qancha turishni bilgan odam dunyodagi eng boy odam bo'ladi. Kim biladimi rol sotib olganiga degani? Abror Muxtor Ali aytadi o'sha paytda. Har birtasi trader bo'lib ketdi, bor-ku kechagi anu ko'chada o'tirgan bolalar sevishga chekka degan bugun treyder. Uzum shakllanayotgan monopoliyami? Kirib kelsam biznesda Toshkentga emas. Qiyin-da. Umuman hech narsa yo'q bo'lgan joyga borgan. O'sha elektrokar temasi ham salgina sportnida. Man o'sha g'oyaviy tarafdan mashinadan voz kechganman. Endi o'lsam bo'lar ekan deb o'lardim-da. Monopoliya tugashini ko'rdim. Endi ko'rdim. Ha, endi hammasini ko'rdim bu hayotda. O'zbek tilim uchun oldindan uzr, agar xato qilgan bo'lsa, ko'p xato qildim, sezdim, bor. Bilay deyapman deb bir xato etsam bo'ladi shu gapni deb. Тематический подкаст бўлади. Ку кириб, типа куролиши учун уни нима деди? Узоқроқ муддатга бўладиган подкаст деб тасаввур қиламан. Мен шунақа қабул қиламан уни. Ҳозир просмотр камдир? Йўқ, просмотрлар. Ну, қанчадир вақт ўтгандан кейин ҳам кўрса, бўлимен актуалли бўлади. Да, ўша шу оригиналроқ. Ҳозирги мавзу ҳам жа кўп йиғмайди, чунки аномасди. Clickbait emas, ya'ni hammaga taalluqli narsa emas, deymiz. Aloqasi bor bo'lganlar uchun yoki endi kirib kelayotganlar uchun qiziq bo'ladi все-таки. Bu такой профильный узкано. Tor. Ma'lumotli. Men ham birinchi shu yozib o'rganadigan paytlar mamlaka podcast intervyu umuman yo'q edi. O'zbekchada hozir endi o'zbekchada adabiyot ham ko'payib ketdi. Oldin umuman iqtisod haqida darslik kitob yo'q edi, faqat ruscha yoki ilmiy kitoblar edi. Anaqa bitta so'ravoli endi. O'zi boshlavardi-ku, zapis ketadi-ku. Siz qarang, Spotuzi sosnovateli i glavredi bo'lgansiz, to'g'rimi? Ha. Keyin Daryo'zi direktor bo'lgansiz. Yo'q, direktor bo'lmagan. Daryo'z demas, moliyaviy direktor. Ha, Daryo'ning moliyaviy direktor, to'g'rimi? Ha, bitta qanaqadir vaqt ichida shunaqa bo'lgan. Hozir bozorda o'rganish bo'yicha agentlik. Agentingiz bor. Ha, bozor tadqiqotlari. Bozor o'rganishlari, bozor tadqiqotlari, shu bilan shug'ullanamiz. Bir kichkina monopolist desak ham bo'ladi. Chunki hech kim shug'ullanmayapti-da bu narsa bilan. Ma'lumot ko'p, juda ham ko'p narsa ro'y beryapti, juda ham ko'p narsa o'zgaryapti, lekin negadir shu kimdir tahlil qilmayapti-da bozorni. Bu narsa kerak, kompaniyalarga kerak. Biz ko'rdik, men ko'rib qoldim talabni. Qarasam bir ikkita kompaniyalar iltimos bilan chiqishdi sanchalar. Men bu narsani o'rganib ber, masalan, farmatsevtika bozori nima bo'yapti o'zi, asosiy o'yinchilar kim, qancha pul aylanyapti o'zi farmatsevtikada. O'shani qarab bering. Bilib bering, bizlar balki o'shanga qarab ish tutarmiz. Balki bironta kompaniya olib kelarmiz, balki u bu narsa qilamiz deb. Vaholanki bu ochiq ma'lumot-da. Bor ma'lumot, hech qatti misol kompromat olib yig'ish kerak emas. Biroq o'tirib analiz qilish kerak. Albatta, albatta, o'sha statistika misol agentligi juda ham yaxshi zo'r ishlayapti, bor. Yaqin kunlardan boshlab zo'r ishlayapti. Soliq yaxshi informatsiya beradi. Soliq umuman gap bo'lish mumkin emas. Ochiqlik tarafdan juda ham zo'r ketdi hammas. O'sha uchun bu bor ma'lumot, ochiq ma'lumot shunday yig'ib, chiroyli qilib, tahlil qilib, bitta qanaqadir hisobotga, sharhga qilib uni sotsa bo'ladi albatta. Bu 100% biznes. Bu hech qanaqa anu bir jamiyatdan bir sekretni anaqalar emas, to'g'rimi? Tomonimiz. Umuman emas, umuman emas. Bu ochiq, juda ham shaffof, yaxshi shu tarafdan ham biznes. Bo'l, bitta e'lon qilib olsam, boshlaymizmi? Biz o'zi boshlamadik. Boshladik-ku, просто endi salomlashish kerak-ku. Ne, bu baribir oldinroq bo'lgan joy, baribir qo'yamiz mana. Qo'yamiz. Hammaga salom. Bu Plus podcast, biz qaytdik. Qaytdik, nihoyat. Mana nihoyat qaytdik. Doimiy bo'ladi. Ijodiy tarafus oldik ozgina. Mana shunaqa desa bo'ladi. Xo'p, bugun bizda mehmon Spot nashrini, Spot Uz nashri bor, moliya biznes sohasi haqida yozadigan o'sha nashrni asoschilardan biri va bosh muharriri bo'lgan sobiq, undan keyin Daryo'zda moliyaviy direktori va hozirgi kunda Pix Kartars deb nomlangan Telegram kanal va O'zbekchada Beshtor kanalini muallifi Timur Malik Elmurodov bugun bizda. Derdi. Tanidigan odamlar bo'lsa, har doim adashib ketardim kanalingiz nomiga. Pix Kartars. Men nimagadir Pixa deb o'ylardim-da, Kartisa alohida. Har safar adashardim. O'zi ma'nosi. Uzrda.
Qani shu skartarsiz nima edi anaqa? Qaysir kitobdanmi? Ha, bitta kitobdan buni olingan. Kitobini aytmayman. Bitta kitob bor, shu yerdan olingan. Yaxshi kitob bu, hech qanaqa nima bor. Oddiy badiiy kitob, fransuzni Jul Verne degan yozuvchini kitobidan olingan bu narsa. O'zi kanalni qanaqadir nom qo'yish kerak edi, o'shani o'ylab topdim. Juda ham qiyin, bor uzoq qiynalib ketaman. Pik Tatarisa deb o'ylaman, Barbarisa deb unaqa bunaqa, lekin endi nom qo'yilgandan keyin endi o'zgartirish kecha bo'ldi-da hozir. Menga yoqyapti, odamlar sekin-sekin o'rganyapti. Ha, vabshe 10 mingtadan oshdi podpischingiz. Oxirgi paytda tez o'sdi-ham vroji kanalingiz. Yo, menga shuni ko'rindim. Shunaqa, shunaqa. Qo'chilar oshdimi? Ya, o'sha aytganlarda monopoliyada. Monopoliyada. Ekani, kontent ham ancha ko'payib qoldi-da. Kontent ham ko'payib qoldi, chunki O'zbekistonda ko'p narsa sodir bo'lishdi. Ko'p narsa sodir bo'yapti hozir. Juda ham ko'p narsa o'zgarib ketyapti, hammasini haqida yozish ham vaqt yetmayapti, pul ham yetmayapti. Lekin baribir harakat qilamiz, o'sha uchun postlar ko'payapti. Ya'ni yo'q joydan postlar ko'paygan yo'q, obunachilar ham o'shani ko'payapti, chunki qiziqish ham oshyapti. Agar aniq ismda bor spotni misol boshlaganimizda kuniga 500 ming odam kirardi-da saytga. Obunachilar soni Telegramda shu 500 ta edi mana shu. Asosan shu o'zimiz va bizlarda tanishlarimiz, oilamiz edi-da o'sha 500 tadan. 400-tasi 100% mani tanishimda, 100-tasi qatandir chetdan kelgan. Ya'ni demoqchimanki, bozor umuman nol edi. Hech kim qiziqish juda ham past edi. Vaholanki, o'sha misol o'sha vaqtda Davletov kanali ham bor edi. Adashmasam, yoki 4 yoki 5 ming obunachi bor edi. Hozir 80 mingdan oshdi, ya'ni tepaga o'sishda davom etyapti. Shunaqa. Mani qiziqishdi, o'zgarganida 5-6 yilda shunchalik o'zgarib ketdi qiziqish o'sha iqtisodiyot mavzularga. Tahlilga, boshqa narsaga, chunki davlat ham misol eskidan o'sha Qobil aka zo'r tahlil qilardi-da o'sha vaqtda ham. Menimcha o'sha vaqtda kimdir ularga bilasanmi, bir kuni kelib senda 80 ming obunachi bo'ladi deb aytganda ishonmasdi menimcha odamlar, chunki o'sha vaqt qiziqish nol edi. Hozir ancha oshib ketdi, yana bu narsa davom etadi. Bir yildan keyin undan ham ko'p bo'ladi qiziqish bu sohalarga. Shunaqa vaqt keldi, chunki iqtisodiyot o'zgaryapti, ochilyapti. Vaholanki odamlar ham sekin-sekin bu sohalarga kirishyapti. Bu hech bir qanaqadir g'aroyibiy narsa bo'layotgan emas, juda ham bir logichniy narsa-da, o'z-o'zidan kelib chiqadigan narsa. Hamma davlatlar bu narsadan o'tgan. Vaholanki O'zbekiston endi o'tyapti bu narsa. O'sha nima deydi, iqtisod haqida yozadigan nashrlarga, bloglarga qiziqishda ham ortishi, masalan, Otabek Bakirov kanali bor. Ularda ham podpishiga ancha-muncha bo'lib qolgan. Mana g'azna bor. G'azna bor. Albatta. Ma ko'paydi, odam bor, bankir bor. Shunaqa. Qanaqadir o'sha iqtisodiy o'sishni ta'siri ham bo'lsa kerak-da, to'g'rimi? Iqtisodga qiziqishni bilan qanaqadir korrelatsiyasi bormi? Korrelatsiya bor, 100%, lekin bu yerda birinchi o'rinda ochiqlik bilan bog'liq. Chunki ko'p ma'lumot chiqishni boshladi. Oldin iqtisodiyotga bog'liq ma'lumotlar umuman chiqmasdi. Juda ham yaxshi ismda bor. Birinchi marta O'zbekistonda oltin zaxiralari haqida ma'lumot 2017 yilda oxirida chiqdi. Birinchi marta tarixda. Vaholanki oldin hech kim bilmasdi. Hozir bu ma'lumot oddiy bo'lib qolgan. Shunaqa. Kimgadir esa qancha qazilayotgan. Hozir 7 sanagacha chiqarmasa, anaqa yozib tashlashyapti hozir. Oddiy holat bo'lib qolgan hozir. Naborot bo'lib qoldi, agar chiqmasa g'alati. Lekin o'sha vaqtda chiqqanda hammani bir juda ham bir hayron qilgandi. Shunaqa ma'lumot chiqaryaptimikan, nima ekan deb. Shunaqa sekin-sekin ma'lumot ochilishni boshladi, ochiqlanishni boshladi. Haligacha davom etyapti bu. Jarayon juda ham ko'p yillarda oladi. Shunaqa qolib qarasa bir 10-15 yilga cho'zilib ketadi. Ma'lumot ochiq ko'paygan sayin odamlarda qiziqish ham paydo bo'lyapti. Ko'proq odamlarni o'sha narsa egallayapti. Ko'p yengil odamlar kirib kelyapti. Oldin bu sohaga umuman qiziqmagan, iqtisodiyotda nima qilaman, biznesga nima qilaman, menga shovshini berlaring, boshqa narsani berlaring degan odamlardan sekin-sekin bu narsaga ham qiziqishyapti, kirishyapti. O'sha uchun iqtisodiyotda atrofidagi bo'lgan podkastlar, kanallar, nafaqat iqtisodiyot, makroiqtisodiyot emas, oddiy qanaqadir o'sha maishiy qanaqadir biznes sohasiga bog'liq bo'lgan kanallar ham, medialar juda ham nima desam ekan, kelajagi porloq bo'lardi. Agar kimdir misol qarab tursa, hozir nima qilsam ekan, qaysi yo'nalishga kanal qilsam ekan yoki podkast yoki boshqa narsa, tavsiya qilaman. Biznes sohasi. Endi iqtisodiyot, uni tushunish kerak, uni o'rganish kerak. Biznes sal soddaroq, конечно.
И куруучиларни ҳам менимча ошишин сабаби бу ерда информация кўп-ку. Буни хўп хуллас нима экан дейдиган одам, яъни бу ерда мен ўйлайман борган сари бу ерда фақат шу соҳага оид бўлган одамлар эмас, массивроқ одамлар ҳам бар қизиқишни бошлайди, чунки қанча информация кўп бўлса, ҳар тарафдан чиқаверса айтади, хўп хуллас нима экан дейди, унга анализ қилиб тушунтириб берадиган одам керак-да. Шунақа нарсалар бўлиб деган, хўп энди нима бўлади? Shu savolga javob berayotgan odam kerak bo'ladi. Menimcha sodda tilda, chunki Markaziy bankka masalan xabar sharh chiqarsa, u yerda anaqa tilda chiqaradi. Uncha-muncha odam tushunmaydi ham. Markaziy bank sharhini faqat Markaziy bankda ishlaydiganlar tushunadi. Masalan, deylik, Davletovda ham, Bakirovda ham yoki nimani ham kuzatayotganlar, umuman shu sohani tushunmayotganlar ham ko'pda, ular nima kuzatadi? Shuni masalan, Bakirov 100 bitli narsani o'qib chiqadi-da, kichkina post yozib qo'yadi. Xullas, mannaqa bo'lar ekan deydi-da. Shu uchun ham ko'pchilik nima qiladi? Shunisi yaxshi. Kuzatib qo'yadi. Shunaqa. Keyin endi az birinchi temaga endi qanchalik to'g'ri-yu, biz o'ylovdik, yaqinda bo'ldi, ko'p hozir e'tirozga sabab bo'lyapti-da. Menimcha biz ham muhokama qilsak sal to'g'riroq bo'ladi deb o'yladik, ammo bukmekerlik faoliyatiga keyingi yildan ruxsat berilishi boshlanyapti-da. O'shani o'z yozdingizmi o'z kanalingizda? Jajal bo'lib ketdi. O'shani menga ham hozir buni oldin tushuntirib berdi. Masalan, bukmekerlik bilan totalizatorning farqi o'zi, nimaga ruxsat berilyapti, nimaga taqlanyapti. Bitta bir o'zingiz kanalda stilda tushuntirib bera olasizmi faqat? Farqi bor deb o'zim ham tushuntira olmadim qanaqa farqi borligini. No, tipa bizga o'xshaganlar, menga o'xshaganlar ko'pda. Endi siz yomon deb bilib olasiz, to'g'rimi? Yomon ish qilinyapti hozir. Men o'sha eski bir anaqa argument bo'lardi bunga ruxsat berish kerak nimaga, chunki yiliga 50 million dollardan ko'p pul chetga chiqib ketadi, soliq to'lanmaydi. O'sha nuqtai nazardan qilish kerak to'g'ri narsa deb o'ylayapman, lekin boshqa tomondan u qonunlashtirgandan keyin uni reklamasi qilishni boshlanadi, yana ham mashinchisiga juda katta bo'lib ketib qolishi mumkin. Men biz qonuniymiz deb, hozir noqonuniyligi uchun ham odamlar takoy qarab qo'yadi-ku. No, men proti emas, men prosta aytaman. Yo, ishmoqchi edim, qanaqa argumentlar bor shu narsaga. Men o'sha soliq to'lanish nuqtai nazaridan odamlar baribir o'ynaydi. Shu paytgacha o'ynagan, bundan keyin ham o'ynaydi. Odam hech qanaqa qo'llab qo'ymaydi. Shu legallashtirilsa menimcha kim nima qilyapti, sal bunisini ham tekshirish oson bo'lar balkim. Soliq to'lanadi birinchi o'rinda. Endi uni keyin endi yomon taraflarichi? Yomon taraflari o'sha birinchidan yana ham ommalashishi mumkin. O'sha bukmekerlik o'yinlariga anaqa e'tibor, ya'ni reklamasi ko'payadi, yana oshishi mumkin. Yana bitta tomoni, keyin buni kimdir anaqa qilayotgan bo'lishi ham mumkin deysizlar, lobbizm qilayotgan bo'lishi ham mumkin deysizlar, qanaqadir. Men endi kommentariyalardagi argumentlarni keltiraman, kommentariyalarni ko'p o'qiyman. Va endi haromligi, естественно, din masalasi emas, din masalasi emas. Mannaqa argumentlar bor-da. Deylik, yopiq bo'lganda ham, masalan, siz rasm qo'ydingiz-ku, eshikchada baribir atrof yo'q. Demak, mana shu narsaga o'xshagan narsani tushuntirmoqchi bo'lsangiz, ya'ni yopiq bo'lsa ham baribir bor bu narsa deganingizga qarshi argument sifatida keladigan narsa, xo'p, baribir bu narsa borligi haqida kamchilik odamlar bilardi yoki tam qiladiganlar qilaverardi-yu, qolganlar qilmay turardi, bilmasdi bu haqida, qanaqa qilinishini bilmasdi. Endi hozir qonuniy bo'lsa-da, hamma joyda reklama bo'lsa, odamlar bilib battar bo'lib ketadi deydi. Chunki azart masalasida odam ushlab turish masalasi qiyinda bizda, rostdan qiyinda bizda deganda, men qanaqa katta analiz qilganim yo'q, prosta qanaqadir faktorlar bor, deylik 2013 man ko'rganman, 2016 ko'rganman, odamlar uyini tikib o'rgan, mashinani tikib o'rgan, hozir ham ko'p. Da, vot predel bilmaslik narsasi bor. Menimcha, prinsip hamma joyda bor bu narsa. No, oson pulga ega chiqish degan narsa bilmadim. Kuchliroq-da, odamlar shundan qo'rqib qoladi. Hamma argumentlar to'g'ri, 100% to'g'ri. Hamma shu ataylab sizdan so'radim birinchi, nima deb o'ylaysiz, sizdan Nodirbekdan to'g'ri aytdingiz. Hamma argumentlar to'ppa to'g'ri. Buni minusi ham, plus tarafi ham bor. Bo'lsa 100% yaxshi, 100% noto'g'ri degan gaplar yo'q. Endi men aniq bilmayman, nima uchun ruxsat berishdi, lobbizm bo'ldimi yo'qmi. Mayli, o'tamanni yopib. Endi men ko'rmaganman, eshitmaganman, boshda turmagan bo'lsam, men aytolmayman endi. Ko'rmagan bilmagan narsa gapira olmayman, lekin chetdan turib baho bersa, shunaqangi vaqt keldiki, bu narsaga ko'z yumish boshqa o'zi bo'lmaydi, ko'z yumsa bu narsaga. Shunaqangi ommalashib ketdiki, bu narsa rostdan tan olishimiz kerak. O'rtoqlarimdan, og'aynlarimdan qarayman. Internetda shu yengi-yengi qanaqadir narsalardan juda ham uzoq yiroq bo'lgan odamlar bilyapti. Mana shuna bukmekerlar bor, pul tiksang ko'p pul yutasan deb.
reklama shundoqan tiqilyotibdi, ayniqsa internetga kirsangiz. Bu to'g'ri, lekin juda ham ko'p misol saytlar bor, com.com da joylashgan, o'zbek tilida kinolar chiqadi, videolar chiqadi, boshqa narsa chiqadi. Juda ham ko'p o'sha chet elda ishlagan birodarlarimiz o'sha saytlarga kirib ko'rishyapti baribir bu reklamani. Gohida reklamani kerak bo'lsa kinoni o'rtasiga ham tiqib qo'yishyaptida, piratlarda. Yani piratik saytlarda hammasida reklama bor. Ha, kinoni shunaqa saytlardan ko'rishadi ko'pchilikda. Bizlarda ham, nima desam ekan, o'sha raqobatni rivojlantirish qo'mitasi har oyi, har ikki oyda hisobot berib turadi. Mana shuncha bukmekerlarning reklamasini bizlar topdik. Bizlar chekladik. Unaqa rasmlarda ko'rasiz, o'sha Paynet butkachalari qanaqadir viloyatlarda, qishloqlarda ham bordi. Butkachaga ustiga adings betta to'ldiramiz deb yozib qo'yishgan, katta qilib. Пополнение boshqa narsa qilamiz deb. Ya'ni aytmoqchimanki, bu alohida bozorda, xufiyona bozor. Bemalol o'zi yashayapti. Unga mana biz taqdiq umma xalaq bermayapti-da. O'sha qolgan memizdan-da. Umma xalaq bermayapti. Shunda ham omillashib yotibdi, shunda ham odamlar kirib yotibdi. Endi buni o'sha ruxsat berishdi maqsadi manimcha. Mana shu bozorda ozgina bo'lsa ham qanaqadir kontrol qilish. Ozgina qanaqa bo'lsa ham qo'lga olish. Chunki hozir kontrol qilib bo'lmayapti-da bu narsani. Rostdan ham odamlar kirib ketyapti, yosh bolalarga o'lib ketyapti, odamlar o'zini osyapti, boshqa narsa bo'lyapti. Ya'ni bu narsani kontrol qilib bo'lmayapti-da hozir. Nima bo'layotganini hech kim bilmayapti. Bu juda ham xavfli narsa. Bu juda ham xavfli narsa. Bugun xavfli bo'lmasa ertaga xavfli bo'lib qolishi mumkin. Qachab odamlarga tip aytish mumkin. Mana xohlasang, mana men bundan foydalan, bu ishonchli. Ha. Bu risk, bu kerak emas. Men bular aldab ketgan. Men tushunishim bo'yicha bor, kripto birjaga o'xshagan vaziyat bo'ladi. Kripto birja bilan qanaqamiz? Misol, u ham riskga bog'langan anu-da. Bitcoin sotib olish mumkin, $60,000 ertaga narxi 2 marta tushib ketadi, 30 mingga tushasan. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Endi Bitcoin emas, balki boshqa narsa bo'lishi mumkin. Tavakkalchilik bu ham. Tavakkalchilik. O'shuning uchun bizlar nima qilishdi bizlarda? Hamma kripto birjalarda, Binance va boshqalarda yopib tashlashdi, blokirovka qilib tashlashdi. Agar VPN yoki boshqa narsa qilib baribir Binance ga kirib sotib olsang, bu qonun buzilishimi? Qonun buzilishi. Jinoiy buzilish hatto, administrativ emas, jinoiy buzilish. Ya'ni topishadi baribir, topishadi. Bilib olishadi, endi hech kim topolmaydi, men Binance da o'tirib bemalol sotib olaman, sotaman deb o'tayotgan odamlar ertagami, ertaga kelmasa indinga kelishadi. Bir kun bar topib kelishadi. Topib kelishadi baribir. Davlat alda bo'lmaydi. O'sha uchun bu yerda menimcha shunaqa bo'ladi. Ya'ni hamma boshqa bukmekerlar saytlarini blok qilib tashlaydi. O'sha yerda pul tikish jinoyat deb qabul qilishadi va bir bilmadim 4 ta 5 tami, 1 ta 2 tami kimdir litsenziya olsa, o'shalarda o'ynasa bo'ladi. Misol, oxirida shunaqa bo'ladi. Mani o'ylashim bo'yicha, xoh o'ynamoqchimisan, endi o'ynamasang o'lib qolasanmi? Balki shunaqa odamga xo'p o'ynagin, lekin mani legal bo'lgan bukmeker kontorada ochiq, shaffof, qanaqadir predel limiti bor bo'lgan, masalan, o'yinni qo'ya olmaysan yetki. Boshqa narsa, o'sha tarafdan password bilan kirasan, ya'ni hozir o'sha bukmekerlarni telefon ham so'ramaydi biriktalari. Shunday qanaqadir elektron manzilni berib yuborsangiz, sizning kim, sizning kimasi farqi yo'q. O'sha bilan ro'yxatdan o'tib bemalol ishlasa bo'ladi. Pulim kirim chiqim bo'lib ketyapti, bu pul qayerdan kelgan? Bunga bir savollar bo'lib qolishi mumkin. Endi men o'ylashim bo'yicha shunaqa bo'lyapti hozir. Ya'ni ozgina bo'lsa ham qanaqadir kontrol kirgizish, endi o'xshaydimi, o'xshamaydimi, yaxshimi, yomonmi, endi buni vaqt ko'rsatadi. Nimaga ruxsat berishyapti aynan o'z bukmekerlik deganda? Onlayn anaqa pul tikish uchun ham bo'lsa, totalizator bilan, totalizator bilan farqi. Totalizator. Misol, endi yosh kattalar juda ham yaxshi ishlasa, misol men juda ham yaxshi ishlayman, chunki Maksim Gorkida o'sha bu ekipa kilometrosining yonida qatoriga do'konchilar turardi. 2007-yilgacha menimcha 2005-2006 da bordi qisqasi. Bola bilan borib turardik-da. Qatoriga do'konchilar turardi, o'sha yerga kelib totalizator qilsa bo'lardi. Ya'ni ochiq qilib bor, offline onlayn emas. Oddiy o'sha xonalar kodda qilib eshigini yonida yozib qo'ygan totalizator deb kirasiz. Aniq qanaqadir bir shotga qo'yasiz-da. Aniq bir shotga qo'yasiz. Pul tikasiz. Pul tikasiz. Misol A komanda bilan B komanda o'ynasa 2-2 bo'ladi hisob deb qo'yasiz. Boshqa odam kelyapti-da 2-1 ga qo'yyapti. Shu ikkalangning o'rtasida bo'yapti bu spor. Bukmekerda esa boshqacha. Bukmeker o'zi qabul qiladi, siz bukmeker bilan o'ynaysiz. Ya'ni u qabul qiladi o'zini. Masalan, nimani u protsentni u qo'yadi, ya'ni stavkani.
koeffitsentlarda o'qiyadi. Koeffitsentlarda bookmaker qo'yadi. Bookmaker qo'yadi. Totalizatorda esa siz bilan misol men bilan misol boshqa odam o'ynaydi. Shunaqa. O'zaro bo'ladi, u protsent top chiqib ketadi o'rtada. To'g'ri, to'g'ri. O'rtada turadi. Endi qo'pol qilib aytganda shunaqa. Asosiy farqi. Shunaqa narsa bo'lmaydi bizga. Totalizatorga qanaqa misol taqdiq bor bo'lsa, halan turibdi o'sha. Hech kim ruxsat bermadi totalizatorga i bu birinchidan, ikkinchidan esa o'sha bekmeykerdan boshqa narsa ham hammasi onlaynda bo'ladi tushunishim bo'yicha. Endi hozir o'sha qonun chiqdi-yu, bu qonun bilan keyin yana 4-5 ta qonun chiqishi kerak. Shunaqa. O'shani kutyapmiz. Hamma o'shani kutyapti chunki hozir ruxsat berildi, lekin qanaqa bo'ladi bu? Qachon bo'ladi? Qachondan endi ma'lummi? Qanaqa bo'ladi? Qanaqadir bir nizom bo'lishi kerak. Boshqa narsa bo'lishi kerak. Bu narsani hozir bizga ko'rmay turib, biror nima deyish qiyin, rostini aytsam. Sport turi rivojlanishiga ham foydaku, qaysidir ma'noda, to'g'rimi bu? Pluslardan. Bu o'sha bookmakerlarda eng katta anusi, argumenti. Biz sport turi rivojlantiryapmiz. Qanchalik to'g'ri, lekin endi tushunib bo'lmaydi bu narsani. Biz ko'rmaganmiz, lekin fakt. Bookmakerlar juda ham ko'p futbol jamoalarda homiylik qiladi. U katta-katta jamoada, Barselona, Real yerdan chiqqan qo'ziqorinlar emas, yo'q. Shunaqa Yevropada juda ko'p komandalar. Ha, ya grand komandalarda ko'rib hayron qolasiz. U nima puling yo'qmi bookmakerlarga qolsa. Homiylik qilishi endi o'yinlarga ta'sir qilmasa kerak, to'g'rimi? Shartnomalar bo'ladi-ku. Endi jamoaga pul beradi, jamoa o'sha pulga evaziga biletni narxini tushiradi. Ya'ni dastupni qilib qo'yadi. To'pa-to'ri endi bu narsa anusi bor-da, bir-biriga bog'liq. Endi hamma narsa nimaga taqalyapti? Men ham ko'p ko'rdim, bookmakerlar kerak emas degan gaplarni. To'g'ri aytishyapti, chunki bu minus taraflarida. To'g'ri aytishyapti, biz odamimiz, biz xalqimiz o'zini nima qilib endi kontrol qila olmaydi. Odamlar tez boyish, biz xalqimiz tez boyishni xohlaydi. O'sha uchun odamlar kerak bo'lsa uyini moshinani tikoradi degan gaplarni ko'p ko'rdim-da. 3-chi dunyo mamlakatlariga xos. Shunaqa, bu fakt narsa, bu fakt narsa rostdan. Hozir sizlar aytayotgan narsalar o'sha iqtisodiyotda o'sha qonun qoidalari asosida yoki masalan kitobi bo'yicha deydiku, mana shunaqa narsalar. Men bu argumentni keltirayotganlar bular ko'proq Messining koloritdan, ya'ni kelib chiqyapti-da. To'g'ri. Lekin bu meni ham agar nima statistikani ko'rmaganman, lekin qidirib ko'rsak, menimcha topsa bo'ladi, rostdan Akbar Ali aytgandek. 3-chi davlat uchinchi dunyo davlat mamlakatlarida, kambag'allar davlatlarida menimcha juda ham bu katta muammo. Chunki rivojlangan davlatlarda, boy davlatlarda menimcha odam uni yoniga kelib, bookmaker, men iltimos pul tikkan deb kelsa ham, menga nima keragi bor deydi. Shunaqa misol, puli bor, hammasi bor, nima qiladi? Zor emas bu narsaga. Lekin bizlar xalqimizda bu qolishmi, bizlarda emas bu, O'zbekistonga bog'liq emas, hamma o'sha. Uchinchidan. Menimcha Afrika ham bookmakerlarga menimcha kirib ketgan boshi bilan tez boyib ketishni baribir xohlaydi-da, boyiga orzular, romantizatsiya degan narsalar. Ha. O'sha uchun bookmakerlardan eng yaxshi kurashish yo'li bu saviyani oshirish. Odamlar saviyasini oshirish, tez boyish bo'lmaydi. Bu hech qanaqasiga. Kazinoni yuta olmaysan degan gap bor-da. Kazino har doim yutadi. Kazino doim foydada. Kazino doim foydada. O'sha narsani odamlarga bir qanaqadir qilib, kichkanligidan kerak bo'lsa tushuntirish kerak. Ya'ni oldinga kimni qanaqa bookmaker, qanaqa kazino oldinga kelib nimani taklif qilsa ham ishonma. Aldashyapsan. Bir marta yutib qolishing mumkin, ikki marta yutib qolishing mumkin, uzoq muddatda baribir minusga tushasan deb odamlar saviyasini oshirish mumkin. Undan keyin bor, agar saviya ancha ko'tarilsa, hech qanaqa bookmakerdan, hech qanaqa kazinodan qo'rqmasligimiz mumkin. Endi bu boshqa mavzu. Bilmadim buni qanaqa. Nomi bilan tavakkalda bu narsa. Bitta zo'r taklif aytishdi anaqada. Lolozor degan podkast bor hozir internet turibdi. O'shanda Otabek aytdilarmi? Zo'r taklif aytiladi mana dedi. Kazinoni dedi. Men qanday tasavvur qilaman dedi. Mana Mo'ynoqda dedi. So'xda yoki Boysunda dedi. Tush chetroq joyda dedi. Atrofida hech narsa yo'q. O'sha yerga borib qursa, xuddi Las Vegasda kabi bo'lib, o'sha yerda quradi, transport ham boradi u yerga, o'z yo'lda o'zi ham avtomatik asfalt bo'ladi, mehmonxona boradi oldidan, anaqa infrastruktura bo'ladi. Men kazinoni shunaqa tasavvur qilaman debdi. Qanaqadir bir hududlarni rivojlantiradiganda, chetroq joyda. Balki shunaqa Rossiyadami shu? Rossiyada o'zi butun dunyoda shunaqa, lekin kazinolar shahar chetida hammasiniki yoki chetroq joyda bo'ladi. Juda kami. Endi Las Vegas endi prem shunaqa shahar qilib tashlashgan endi. Ha, hamma Las Vegas deysa, Las Vegas qurish endi. Hammaga emas. Hammaga emas. Lekin Rossiyada shunaqa, men misol ismimda bor, Rossiyada oldin qanaqa edi va hozir qanaqa, ertaga shunaqa edi. Har bitta metroda kerak bo'lsa, o'sha yer to'la perexodda ham turardi, bor
Казино бўлмаса автоматлар. Ўшан тортасиз-у. Танга тиққасиз, тортасиз, ана айланади, бир бола чиқади, одна рука бандит дейишади у нарсани. Ўшанақалар туришарди, бор кўчада масалан бизларда банкоматлар туришади, худди ўшанга ўхшаб ҳамма жойда туришади, бозор деганда бошқа жойда. Кейин олиб ташлашди. Ҳаммасини битта жойга кўчиришди, қанақадир сиз айтган жойингизга ўхшаб. Rossiyani qanaqadir bir uzoq-uzoq chetelda, ana chetelda emas, chetroq joyiga. Chetroq joyiga olib borib qo'yishgan, xohlasang o'sha yerga borib, ana qovurgin. Bu ham bir to'g'ri. Ya'ni ko'chada ketayotganingizda hech narsa sizni chaqirtmaydi. Misol, oldin qanaqa edi? Odam ko'chada ketayotdi Rossiyada, misol, Moskvada. Uyga ketayotdi, nogan do'konga shunchalik. И кузу чишотди автоматика. Бир ойнаб кўрай деди. Энди одамни, масалан, экан, табиат шунақа энди бизларда. Бир ойнаб кўрай деди. Ўзи яхши одам, тез бойиш, нияти ҳам ёқ, савияси ҳам баланддир. Энди бир ойнаб кўрай-чи деди. Мен кетаман, ёнда ўтаман, энди баробар қилайдиган ишим йўқ деб. И кетди, бошланиб кетди. Азартга кириб кетди. Азартга кириб кетди. Кейингисини ютаман, кейингисини ютаман. Шунақа, шунақа. Шу учун ҳукумат шундай қаради бу нарса, эй ёқ деди. Саблазм бўлиш керак эмас. Одамлар кўрмасин, билмасин бу нарса борлигини. Chetga borib qo'yamiz, o'sha yerga xohlagan odamlar maqsadli kelib o'ynaversin. Shunaqa odamlar bor bo'lsa, endi nima qilasin endi? Masalan, rostdan maqsadi bo'lsa, shuncha uzoq joyga borsin-da, pulini ko'tarib. Agar maqsadli boryaptimi, demak, nima desam ekan, o'ziga javob beryapti. Chunki maqsadi bor, aniq qanaqadir niyat bilan ketyapti u odam. Bu yerda esa o'shaning muammosi shunday ediki, ko'rib qolsa, uni bir o'ynavoray deb kirib kelish mumkin. Bizlardan shunaqa xavfi bor. Buni ham bizlarda bu xavfi bor. Kimdir ko'rib qoladi, masalan, 2025-yilda ruxsat berishadi deyishadi-yu. Kimdir ko'rib qoladi, nima ekan deb qiziqib kirib kelishda xavfi bor. Bu narsa endi u xavf hozir ham bor, uni legallashtirsa ham bor, legallashtirmasa ham bor. Ha, endi nima qilish bilib bo'lmayapti. Aytaman, eng zo'r yo'li odamlarni saviyasini oshirish. Odamlarga tushuntirish kerak. Mana bu narsaga ishonmang. Bitta ham misol tarixda bironta ham bir namuna yo'q. Odam bookmaker orqali boyib ketganligi. Misol Elon Muskdan so'rasa, shu orqali boyaganmisiz deb so'rasa, mancha kulib yorsa kerak, bor-ku. Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates. Hech qaysi biri bo'lishi mumkin emas. Hech qaysi biri o'sha azart o'yinlardan ko'tarilmagan. Aksincha, o'zini kallasi bilan nimagadir ishlab chiqarib, nimagadir tiqib o'zini kallasini, o'ziga sarmoya kiritib, kompaniya yaratib, nimadir tashkil qilib, o'sha orqali boyagan. Bookmaker orqali boyagan odamlarni bilmadim. Mancha yo'q bu dunyoda. O'sha uchun bu narsalarni misol bizlar uchalamiz o'rtasida emasdi. Oddiy o'sha ko'pchilikka tushuntirish kerak bu narsani. Именно shu qanaqadir namuna qilib, boshqa o'zimizni tadbirkorlarni ko'rsatib, o'zimizni misol qancha tadbirkorlarimiz bor, boy odamlarimiz bor. Menimcha birontasi ham o'sha shu orqali ko'tarilmagandi. O'zbekistondan chiqib ketganligi uchun boshqa davlatga borib boyigan odamlar haqida katta-katta filmlar qilgandan ko'ra. Ito davlat puliga milliardlar sarflab. Tushunaman, qaysi 35 kun Amerikada yurib, xalq tushundi. Shu o'zimizda mashhurda yurgan, o'zimizda tuzimizda suvimizni ichib yurgan odamlar haqida qissa albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Rostdan xohlagan odam ko'rishni istardim misol uchun buni. Mana biz ham harakat qilamiz, mana siz olib keling. Ya'ni davlat qonuniylashtirib qo'ygani bu vot bratlar, davay endi mumkin bosinglar emas. Raz, okey, ну, o'ynayapsizlarmi? Ну, yomonu, o'ynayapsizlarmi? Mayli, хотя бы bo'limeni sal-pal shu ishonchlirog'ini o'ynanglar o'zlaringni nima o'ynanglar o'shanda hech bo'lmasa bir munchagina joyini soliqqa olib qolaylik bizlar. Soliqqa qo'yib bir jamiyatga foydalaring tegsin qanaqadir ma'noda. Shunaqa. O'ynanglar davay bosinglar degan ma'no. Hozir chunki ko'pchilik shunaqa tushunadi, voy davlat hozir nima qilib tashlayapti. Yo'q, davlatga bu narsa kerak emas ham, bor. Hamma o'tirib o'ynasa, u zavodlar, fabrikalarda kim ishlaydi? Masalan, ko'chalarda kim supuradi, avtobuslarda kim haydaydi, banklarda kim ishlaydi, agar hamma o'tirib o'ynasa, davlatga umuman kerak emas bu narsa. Umuman bir tin foydasi yo'q o'sha tarafdan. Lekin iloji yo'q. Iloji yo'qligidan endi odamlar kirib ketyapti. Hamma aytyapti, kerak emas, o'ynama. Mana hozir aytaman misol, o'ynamalaring. Kerak emas. U foydasi yo'q. Hech qanaqa plus tarafi yo'q. Bilmadim, necha marta aytsangiz ham odam yo'q, borib o'ynayman deydi. Ana ham xuddi shu tushunchada, zallimaku, masalan, nima deydi? Prostitutsiya, fohishalikdan shunaqa. Davlat masalan legalizatsiya qilib, u maza qilmaydi davlat. Ну, iloji yo'q-da. Shunaqa. Типа, давай, boringlar demoqchi bo'lmaydi davlat. U temani ham bir ko'tarishda, televizionada bir gapirishda faqat noto'g'ri argumentlar bilan himoya qilishda, bizlar dedi, nima dedi? Nima deyshtdi? Rojanamiz deyshtdi. Yo'q, unaqa emas, fohishaxonalardan tergovchimi kimdir aytadi-da, biz fohishaxonalardan informatsiya olamiz dedi-da.
u argument вообще анака бу даже секретный маалымат болушу мүмкүн у эмнеге керек у башка миллионта аргумент бар да уну ham худда букмекерликти окшоп кетадиган кейс бу ham ошо коммуникацияда канакадыр муамоле да чунки шунака түшүндүрүш керек да что акала бизди хохлап кылыпатканбыз жок у нерсени бизге маза кылмайбыз бизге вообще кызык ham жок уну шунака но нима кылайлык шу жамияттын арасында шунакалар барки илоч жок хотя бы ошо tekshirilganiga borsa ham kasal bo'lmaydiganiga там hamma joyga borib yuqtirmasa типа shunaqa narsada odamlar o'ylaydi davlat bo'ldi dabro berib yuboryapti deb tushunib qolyaptida davlat deydi anaqa deydi bizni pulimizni ishlamoqchi deydi mana dollar kursini tushirib qo'ysa bo'ladiku deydi mavzusiga keldik mana manimcha bu yerda davlat o'zi ham davlat deganda davlat ham juda abstraktniy tushunchayu deylik qanaqadir narsani kredit etganda butun boshli davlat apparati javob bermaydiku deylik o'sha narsani kredit etgan tashkilot yoki nima kommunikatsiya masalasida manimcha g'alati man ertadan tepaga tushuntiryapsanku shuni kerakligini xalqqa ham shunaqa qilib tushundir tushuntirish kerak bo'lganligi uchun tushuntiryapsanku u yerga bu yerga bor bor shunaqa balki man o'ylayman hali ham balki tushunishmayotgandir shu xalqqa tushuntirish kerakligini bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin kerak emas shart emas deb bo'ldi qonunni qabul qildiku nima qilamiz endi mana oxirida hayb bo'lib ketib hamma joy tarqab ketgandan keyin keyin yo gaplarni qaytarib olishadi poyezd orqasidan yugurish bo'lyaptida да yoki keyin chiqib gapirishni boshlashadi уже bo'ldida to'g'ri bunaqa qonunlar misol juda ham bir rezonans qonunlarda albatta bir chiroyli qilib kommunikatsiya bilan to'ppa to'g'ri misol hamma o'zi qilmasa bersin qanaqa summasini to'lasin qidiradigan odamlar boru smilar bor blogerlar bor piar masalasidachi bu ham baribir qaysi zamonda piarku и masalan qarasangiz rossiyada mayli okey tivati yeb qo'yuvdi moskva haqida aytib но shunga o'xshagan кейслер ko'pda boshqa davlatlarda ham ya'ni ular kliplar oladi kinolar oladi ular plavni olib keladida u aldash ma'nosida emas piar har doim aldash hayp qilish degani emas piar ba'zida просто to'g'ri narsani tushuntirish uchun ishlaydida ommalashtirish uchun да и qanaqadir bu yo tikka qo'yib yuborishadi bu narsani xullas qanaqa noto'g'ri yo'llarni tanlab qo'yishadida xuddi qiziq emas deb oshirib yuborishadi jadidlarga o'xshatib да да oshirib yuborishadi qo'shiqlar aytib да да buni qanaqadir uzoqdan plavniy как madaniyat bilan umumiy qilib olib kelishmaydida там roliklar manimcha hozir shunaqa hozir shunaqa chunki avvallari boru o'sha qonunni hozir misol chiqdida avvallari shu ham bo'lmasdi bilishmagan ham unaqa qonun borligi bilishmasdi ham boru qonun chiqqanligini bilishmasdik agar 10-15 yil avval yashaganimizda shunaqa qonun qabul qilishardi bizlar 2-3 yil o'tgandan keyin bilib qolardik yep anavi bukmekerlarga ruxsat berishibdiku deb militsiya kelgandan keyin такой наручник taqayotgan vaqtda yep qonunlar hatto saytda ham yo'q bularni javob etilmasdi ham qonunlar sayti bo'lmagan ham saytlar ham bo'lmagan uzada chiqardi yoki xalq so'zida chiqardi shu ikkita trafikni yo'qini ko'rish uchun internetga ham kirolmasdingiz qisqasi manimcha sekin sekin shu siz aytayotgan narsalarga kelamiz ya'ni o'sha ommalashtirib chiroyli qilib odamlarga tushuntirib nima niyatda qilingan bu narsa nima uchun qilingan bu plyusi nima minus nima kelamizu endi hozircha lekin yo'q o'sha uchun shunaqa kazuslar bo'lyaptida rostdan ham mana qonun xohlagancha tushungin xohlasang bunaqasiga tushungin xohlasang bunaqasiga endi bo'lmaydi bu to'g'ri kim qanaqa xohlasa shunaqa tushunyapti bu noto'g'ri да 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 bo'ldi endi asosiy temaga o'tayik kunda asosiy mavzusi dollarga nimaga dollar tushirib qo'ymaydi odamlar nima qilyapti ular nimaga ko'tarib yuboradi deydi 7 yil oldin qancha edi yo'q 7 yil emas 2675 so'm bo'ldi ertangi kursda menimcha bu ko'tarildi biz olayotgan paytimizda endi keyingi hafta chiqsa hayron bo'lib qolmanglar balki 13 ming bo'lmaydi 20 ming ham bo'lib qolar o'sha man endi aytmasam bo'lmaydi shu bitta el tanigan ardoqlagan bitta hozir bloger desa bo'lar endi bloger shu Rasul Kusherbayev aytaveraman kanalida yozdi meni bitta ishonchli manbamga ko'ra dollar kursi yilda oxirigacha 20 ming so'm 1 dollar 21 ming so'mga teng bo'lishi mumkin teng bo'ladi deb yozdi mumkin ham deb yozmadi teng bo'ladi deb yozdida endi sizdan eshitaychi qanchalik ishonchli afsuski man ko'rmadim o'sha bu yerdan chiqib bir qarab chiqaman o'qib chiqaman nima ekan bir tafsilotlari bordir bir qanaqadir kontekstda yozilgandir hech narsa yozilmagan endi juda ham g'alati juda ham g'alati chunki dollarni aniq qancha turishini bilgan odam dunyodagi eng boy odam bo'ladi chunki biladi aniq biladi 20 mingga sotaman yilni oxirida demak hozir bor pulimni sotib hamma kreditlarni olib uy hovli nima bor bo'lsa kerak bo'lsa
ustundagi kiyimlargacha hammasini sotib, o'shani puliga dollar sotib olib, hozir 13-14 mingga. Yilda oxirida 20 mingga sotib, sof foyda, o'shani o'rtasidagi tafovut 50%dan ko'proq olaman. Ha, o'shani olaman deb qilardi. Agar qilmayaptimi bu narsani, demak, ishonchi o'zini ishonmayapti 20 mingga chiqishi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, dollar kursi oldin to'ppa to'g'ri 2024 emas, 2014 shu gap aytganda ishonardim. Ishonardim, chunki o'sha vaqtda konvertatsiya любой narsa bo'lishi mumkin. Ha, konvertatsiya yopilgan. Dollar kursi odamlar o'tirib chizyapti. Knopka bor. Knopkani bosyapti, mana shunaqa qilamiz, mana shunaqa qilamiz. O'sha paxtani importiga, oltinni importiga qarab kurs belgilanardi. O'shanga qarab moslashardi. 98-yildan boshlanib, 2017-yilgacha shunaqa bo'lardi. O'sha vaqtda ishonardim. Hozir unaqa emas. 2017-yildan boshlab dollarni ko'rsa, o'sha bozor bilan shakllanyapti. Qancha talab bor, qancha taklif bor. Hozir dollarni oshishi unga ham bir o'zining anusi bor. Prichinalari bor bu narsani. Talab juda ham oshib ketdi. Talab bu nima degani? O'zbekistonga dollar kam kiryapti, lekin ko'p chiqib ketyapti. Qatga chiqib ketyapti, importga ketyapti. Importga, keyin qarz to'lashga ketyapti, boshqa narsa ketyapti. Shu orqali taklif talabni qondira olmayapti. Mana bo'ldi, dollar faqat o'shanga o'sayapti. Dollar o'smasligi uchun albatta iqtisodiyotni rivojlantirish kerak. Ya'ni O'zbekistonga ko'proq dollar kiritadigan qilib qilish kerak. Ko'proq tovar sotishimiz kerak, eksport qilishimiz kerak, eksport qilishimiz kerak. 4-5 davlat qolmasdi. Hozir Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Xitoy bo'ldi. Shu asosiy 4 davlat. Vaholanki dunyoda 4 davlat emas, to'g'rimi? Dunyoda 200dan ortiq mamlakat bor. Hammasiga nimadir sotsak bo'ladi. Lekin mana afsuski bu nimasi yomon? Masalan, Rossiyada yoki Turkiyada kurs tushib qolsa, lirani yoki rublni kursi tushib qolsa, bizlarga ta'sir qilyapti-da bu narsa. Juda ham bir bog'lam qo'yamiz bu narsaga. Agar diversifikatsiya bo'lsa, bir ikkita davlat emas-da, 10 ta, 20 ta, 25 ta davlat asosiy hamkor bo'lsa, hammasiga teng-teng qilib, o'shanda bir qanaqadir ustoychivoy bo'lardik-da. Muvozanat bo'ladi hozir. Muvozanat bo'lardi. Hozir bu narsa yo'q, juda ham bir Rossiyada bu narsa bo'lib qolsa, bizlarda ham bir odamlarni daromadlari birdaniga tushib ketyapti. Bu noto'g'ri. Turkiya gapirmasa ham bo'ladi. O'sha uchun dollar yilda oxirigacha 20 ming bo'lishi ham mumkin, bo'lishi ham mumkin emas. Bu narsa hech kim bilmaydi. Ertaga qancha import kiradi? Qancha eksport qilamiz? Qancha o'sha muxorijlar bizlarga pul jo'natadi? Bu ham bir juda ham muhim dollar, chunki dollarni juda ko'p qismi o'sha orqali kirishadi. Muxorijlar chetda ishlaydi, botga dollar jo'natadi. Bu dollar keyin bozorga chiqadi. Shuna qilib talab qondiriladi, taklif. Shuning uchun hech kim bilmaydi, ertaga nechta odam pul jo'natadi O'zbekistonga. Balki jo'natmasdir, balki ko'p jo'natardir, balki ertaga eksport, import qanaqa bo'lishi, qanaqada prognoz taxmin qilsa bo'ladi, lekin aniq hech kim ayta olmaydi bu narsani. Shuning uchun mana o'tirib biz ertaga dollar qancha bo'ladi, bo'lib qoladi. Butun dunyoda shunaqa, butun dunyoda shunaqa. Hech qayerda faqat konvertatsiya yopilgan davlatlar Turkmaniston bo'lsa kerak, bilmadim, konvertatsiya bormi ularda, yo'qmi? Ish qilib shunaqa qanaqadir avtoritet, avtoritarniy davlatlarda demokratiyani D harfi yo'q bo'lgan davlatlarda, juda ham qoloq davlatlarda, o'sha yerda albatta dollarni kursini davlat belgilaydi. O'shanda aytsa bo'ladi, aniq qaysi kuni qancha bo'ladi, chunki kalendar bor, kalendar bor. Eshitgan uyu skorey всего shunaqada. Bu yerda hozir intyapsizmi? Yo'q, aga o'sha davlatlarda qoloq. Ha, o'sha qoloq davlatlarda aniq bir kalendari bor, spiskasi bor. Qaysi kuni palonchi bo'ladi? To'ppa-to'g'ri. O'sha uchun ular qoloqda. Bizda 2017-yildan beri xayriyat yo'q. Yo'q, bu narsa, bu yo'q. Shu orqali lekin dollar to'g'ri juda ham ko'tarilib ketdi. Oldin unda ham ko'tarilmasdi 2017-yilgacha, lekin boshqaloji yo'q, bukmekerlarga o'xshagan vaziyat bu ham. Boshqaloji yo'q, endi dollarni suniy tushirsa, undan ham battar bo'lib ketadi. Buni oqibatlari bundan battarroq bo'ladi. Bizlar ko'rganmiz-da, bizlar ko'rdik, bu yetadi bir marta bor, mana shu 2017-yilgacha bo'lgan vaziyat boshqa kerak emas. Umrni oxirigacha yetadi hamma odamlar. Biz o'yladik, mana shu Markaziy bank davlat tashkiloti deydi, o'sha belgilaydi, o'sha chiqaradi-ku deydi. Endi chiqaradi. U bozor talabidan qarab chiqaradi. Birjaga qarab, kim qancha olyapti, kim qancha. Xohlagan odam birjaga kirib qarasa bo'ladi. Markaziy bank saytiga kirish shart emas bu uchun. Ertaga qancha dollar bo'lishini birjaga kirib qarasangiz bo'ladi. O'sha savdoga qarab belgilanadi bu narsa. Qancha banklar sotdi, qancha banklar sotib oldi. Bu ochiq ma'lumot. Yaxshi, valyuta birjamiz bemalol saytda hamma bo'ladi. Xohlagan odam ertangi kursni taxmin qilsa bo'ladi, rostan. To'ppa-to'g'ri. O'sha uchun markaziy bank shunda oladi bu ma'lumotni, shunchaki o'zining saytida chiqaradi.
Masalan, lekin boyaga 20 ming bo'ladi degan bu prognoz, prognoz bilan falochni farqi bo'lishi kerak dedi-ku. Shunaqa, shunaqa. Bu narsani nima desam ekan, bu g'alati, g'alati. Men sizdan eshitib juda hayron qoldim. Chunki bunga ishonadigan odamlar ham bor-da. Hozir o'sha narsani eshitgan odam dollar ko'p olishni boshlasan, ha, uyini sotib dollar sotib olsa, ertaga dollar yil oxirigacha borib 20 ming bo'lmasa-chi? Kim oladi javobgarlikni men bu qilgan ishiga? Shunaqa. O'sha uchun podpiskada 6 tani qani ham ommaviy odam bo'lgandan keyin ozgina javobgarlikni ham sezish kerak. Chunki odamlar sani gapingga ishonib qanaqadir ish qilib qo'yish mumkin-da. Qanaqadir keyin bu sani bo'yningda bo'ladi. 100% sani, chunki odamlar senga ishonib shu ishni qilgan. O'tgan yil shunaqa edi, bor, o'tgan yil emas. 2022-yilda o'sha Rossiya Ukrainaga bostirib borganda rubl juda tushib ketdi, esingizda bor bo'lsa. Juda tushib ketdi. И o'sha 80 сум atrofidami shunaqa edi yoki 70 сум, esimda yo'q, juda ham pastga tushib ketdi. 70 nechigadir tushib qoldi. И bittasi bloger chiqib olib, Telegramda yozyapti. O'zimiz o'zbekcha blogerda yozyapti. Rublingiz bor bo'lsa soting. Rublingiz bor bo'lsa soting, qoching rubldan. Chunki rublda kelajagi yo'q. Bo'ldi, rubl o'ladi, unaqa bunaqa deb ikki barobar oshib ketdi rubl. O'sha, o'sha. Men qarayman, shunaqangi Facebook bo'lib qarayman-da, u odamlar obunachi bor. Rezerv bilan nima qo'rishdi-da, to'g'rimi? Ha, ha, ha. Ishongan odamlar bor-ku. Bu aniq qaysi bloger ismida yo'q, lekin ko'rib qoldim, blogerimizdan ko'payib ketdi-yu, har ikkinchi odam bloger endi. Hayron qoldim, obunachi ham 4 ta 5 ta odam emas-da, bir normal bir nechidir 10 ming odam edi. O'shanga hayron qolib ko'rib, shunaqangi festival bo'lib ketdim. Rostdan ham to'g'ri aytasiz. 1-2 oy o'tib dollar, rubl 2 barobar oshib ketdi. Nabiyullina o'z harakat qildimi bu uchun? To'g'ri, to'g'ri. Lekin opet-ki har kun chiqib gapirardi. O'sha oy Nabiyullina gapirmasa ham bo'lar. O'sha blogerga ishongan odamlar borib sotdi ko'r rublni. Bitta odam bo'lmasa, qayta bitta odam ishongan bor-ku. Qayta bitta odam ishongan borib qo'lidagi rublni sotib olgan. Agar qo'lida bor bo'lgan bo'lsa, endi Rossiyada qanaqadir okasi там я kimdir jo'natgan rubl meni saqlab qo'y deb. Endi Jakob odam saqlamaydi bizlarda rublda. Asosan dollarda saqlaymiz pulni. Lekin baribir bor shunaqalar ham. Sotgandir ham, bor, kelganda rubl sotib olishgan va oqibatida boshqa bloger bor edi, xuddi shunaqa bit rubl sotib olinga degani bor edi. Yo'g'i? Kim biladimi rubl sotib olinga degani? Abror Muxtor Ali aytadi o'sha payt. Yo'g'i. Endi dollar olinglar, rubl olinglar, rubl ko'tariladi-da. Bu gap yo'q. O'zi menimcha tavakkal aytgan deb 70 so'mga tushib ketdi, bundan ham tushmaydi. Logistik o'ylab aytgan bo'lishi ham mumkin. Masollar. Ko'tariladi bu aniq. Ketgan masollar. Hamma sen o'ylaysan odam, bitta odam qanaqa deb hamma sohada dahshat ekspert bo'lishi mumkin. Ekspertlarni ham yidirishi mumkin. Bu ilojsiz narsa, bu faqatgina mo'jiza bo'lganda yoki masollar bo'lganda. Mo'jiza yo'q, значит, masollar. Lekin bu ham noto'g'ri. Kimgadir sotib olgan yoki sotgan deyish bu noto'g'ri yo'l. Kerak emas, chunki kimdir ishladi-da, shu narsani qilish mumkin, ertaga soqqaga tushgandan keyin sen oldinga kelib aytadi. Mana sen aytganingni qildim. Quloqqa kirdim, qani javob qaytarib ber pulimni. Kerak emas bu narsa. Ya'ni bu o'sha etika tarafdan ham noto'g'ri, kimgadir o'z iqtisodchilar umuman anaqa shuni aytmaydi-ku. Hech qaysi normal iqtisodchi ertaga mamlaka bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb hech narsa aytmaydi. Ha, ha, o'sha uchun agar kimdir aytayotgan bo'lsa, mana shu men aniq bilaman ertaga nima bo'lishi shunday iqtisodiyotda. Kimdir sizga aniq aytsa, dollarni soting yoki sotib oling, unaqa bunaqa ishonmang. Bu iqtisodiyotchi emas. Ya'ni bu nima desak, iqtisodiyotchi emasam, normal odam unaqa qilmaydi, sog' odam unaqa qilmaydi. Bu qanaqadir bilmadim, o'zini o'sha javobgarligini sezmaydigan, boshqalar ishi yo'q bo'lgan odam qilyapti bu narsa. Unaqa odamlardan uzoq, yiroqroq yurish kerak. Yo, bilgan odam yoki o'zi daho bo'ladi. Anaqa 2008-yil krizisdan boyib chiqib ketgan bitta bratam borlar. Ha, ha, Fury emas, shunaqa edi familiyasi. Buryimi, Fury. Buryimi, o'sha. Michael Buryi. Michael Buryi ham. U endi geniy bo'lgan, 400 milliard dollar foyda bilan chiqib ketgan krizisdan. Lekin qarang, o'sha vaqtda endi kinosida zo'r chiqdi-ku o'shanda. Hammasini Kristian Bell o'ynagandi o'sha aktyorni. O'sha odamdi. 2008-yildan beri biron marta shuncha krizis bo'ldi-da keyin. O'sha kinoni oxirida ham 2014-yilda olingan bu kino. Anaqa yaqinda yana shunaqa kollaps bo'ladi deb bashorat qilingan kinoda, lekin umuman unaqa bo'lgani yo'q. 10 yil o'tdi, bironta ham ipotechniy bir krizis bo'lmadi. Umuman bo'lgani yo'q. O'sha uchun qanaqadir vaziyatlarda bilib qolish mumkin rostdan ham.
kimdir juda ham katta kuchli tahlil qilib, bu narsani tushunish mumkin. Voy, men bu narsani qilinishyapti deb. Ito masalan Timur Maliyev, Fury dedi. Fury. Fury masalan. Fury ani boksyormi? Fury masalan chiqib, nechidir million auditoriyasiga yoki kimdirlarga chiqib shunaqa qilinglar deganki, o'zi qilgan. Ya'ni o'sha biladigan odam, uveren bo'lgan odam baribir risklarni ham hisob kitob qiladi, o'zi qiladi o'sha narsani. Hammaga aytib narsa qilib yurmaydi. Nima qilaman dedi boshqalar. Chunki hammaga aytsa o'xshamay qoladi o'zi qilmoqchi bo'lgan. Chunki hamma shu ishni qiladi. И buni ustiga как бы o'zim boyim boyib ketaman dedi. Nima qilaman o'z boshqalarni boy qilib? Da, 100% uveren bo'lgan odam hamma joyga aytdan beqa razbirasivtsa qilmaydi. Juda uski kurugida aytishi mumkin aytsa ham, i to, ne fakt. Infolulular yaxshi ko'rishadi bu narsani. Bor, chiqib olib o'rgatadi, bor. O'zi bironta ham biznes yuritmagan hayotida. Shaxsan qurmagan. Umri xuddi shunaqa biznes nima bo'yicha shorts ko'rganda shuni tarjima qilgan skripsiya. Tarjima qilib tushuntiradi, mana shunaqa shunaqa qilish kerak. O'zi qilmagan bilmaydi nima deyotganligini. Subyektivda zo'r chiqdi-ku video o'sha haqida. Bu narsa ham masalan shunga o'xshagan narsa. Mana shu blogerlar ham shunga o'xshagan bir infolulular chiqib kim nimalarni gapirib tashlaydi, o'qib shunaqangi facepalm bo'lib ketaman. Mayli, xolis bo'lish kerak. Iqtisodiyot bu xolis. Matematikaga o'xshagan bu aniq ani fanlardagi kirib kiradi. Bu yerda misol menga shunaqa to'layapti, men shunaqa sezaman degan gaplar bo'lish mumkin emas. Chunki odam ko'p faktorlar. Odamlar ishonadi bu narsaga. Odamlar bizlarda ayniqsa, men to'g'ri aytyapman, bu kimekada haqida gapirdingiz. Odamlar bizlarda ishonchandi, tez boyib ketishga ishonadi. Agar qanaqadir misol qora akami boshqa biz chiqib qanaqadir bemani gaplarni gapirsa, o'shalarga ishonadi. Qora aka shunday aytadi. Nima aytsam-ki, bir tanqidiy qarash bizlarda unchalik rivojlanmaganda. Shu tarafdan endi bu oddiy hayotda unchalik xalaq berish beradimi, bermaydimi bu savol. Lekin iqtisodiyotda o'sha pul mavzularda tanqidiy qarash juda ham muhim. Bu siz pulsiz qolib ketish mumkin, shansiz qolib ketish mumkin, bo'm shub qolish mumkin deb odam. Agar pul bilan bog'liq mavzularga tanqidiy qaramasa, juda ham skepsis bilan qarash kerak. Har xil o'sha bu birjalarga ham bog'liq. Xo'p, juda ham bizlarda omlashib ketgan desa trading. Har bittasi trader bo'lib ketdi, bor. Kechagi anu ko'chada o'tirgan bolalar sevish kechagi kelgan, bugun trader. Hammasi super trader, forex, poros, bu bolalar gapirib tashlaydi i boshqalarni olib kiradi, bor. Boshqalarni olib kiradi. Mayli, o'zing shug'ullangin. Bemalol hech kim qarshi emas. Bizlar endi erkin davlatda yashayapmiz. Lekin boshqalar nima qilasan kiritib? O'zing tushunmayapsan-ku. O'zing boshqalarni olib kiradi, tuda-suda qiladi, qisqasi bu narsaga aytaman, og'ayningiz, o'rtog'ingiz kim bo'lsa ham qanaqadir shu taklif qilsa, hozir 100 so'm kreditga, ertaga 1000 so'm olasan deyotgan bo'lsa, tanqidiy qarang bu narsaga. Juda ham tanqidiy. Moliyaviy piramida bo'ladi. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Mana Ahmadjon boshqa narsa tushunmasligi mumkin, o'zi ham nima qilayotganini kiritib qo'ygan bo'lsa. Misol Ahmadjonni ham olaylik. Ahmadjonni qanaqa Ahmad boymi, kimdi u? Sizdan chiqqan ham yaxshi. O'shani zapret qilib bo'lmaydi-ku. Bittasini yopdi, ikkinchisi chiqib qoladi. Uchinchisi bittasini yopsan, to'rtinchisi chiqadi. Hozir ham ko'p. Hozir ham shunaqa Ahmadboylar juda ham ko'p yurib turib oramizda. Ular tushunib qolgan, shu Ahmadboy darajasidagi mashtabga chiqish kerak emas. Balki shiro mashtabda yurganlar ko'p deb. Lekin tanqidiy qarash bo'lsa, hech kim o'sha Ahmadboyga ham, boshqasiga ham pul yubormasdi. Mana shunaqa joylarda juda asq qotadi, lekin to'g'ri, o'ta shubha bilan qarash kerak hamma narsaga. O'ta shubha bilan qarash. Unaqa narsaga tez boyib ketishni taklif qiladigan, chunki moliyaviy piramida ko'p. Chunki mashiniklar ko'p, internet firibgarlik boshqacha levelga chiqyapti bizga. Umuman. U kuni biz shu xonada telefon kelib qoldi endi. O'shanaqa mashinik telefon qoldi. Shunaqa nagli bo'lib ketgan, masalan-da. U mashinikligini bilib turibmiz-da. Telefon yoryapti, so'gat bilan-da. Men markaziy bank xodimi palonchi pusanchiman dedi-da. Ha, siz kim bo'lasiz dedi. Ism familiyangiz aytingiz dedi. Men Mamarozod Nurmatovman dedi. Kim bo'lib ishlaysiz dedi. Men Markaziy bank raisiman dedi. Yo'q. Yo'q. Chinasan, Markaziy bank xodimi qayerda? Uni sen men aytayman. Shunaqa dedi. Ey, anu dalshi davom etyapti-da. Ha, siz anaqa karta bunaqa yo'qam bunaqa. Keyin so'kindi. So'kingan nima bo'ldi? Mani qanaqa markaziy bank telefon qilmaydi deb desam, yo'q, telefon qilamiz deb. Anaqa dal o'ta grammatni gapirishlari, ovozni o'zini tutishlari
Anaqa bilin turibdi gapidan. O'zing shubhalanib qolasan. O'zing shubhalanib qolasan, bo'ldi. Meni adashayotgandir ham balki. Yo, gapidan bilin. Rostdan ham Rizo Nurmatov telefon qotdi deb. Gapidan bilin turibdi, shu u kastim shimda turib gapiryapti hozirda. Вот mana shunaqa shu firibgarlarga anaqaga o'ta ehtiyot bo'lish kerak. O'ta shubha bilan telefondan nima qilganda, masalan, men bitta tanishim pul tashab berganman, unga kelmagan, men bank bilan yurdim, bosh og'rib, ular oxiri menga qog'ozga chiqarib berdi. Aka qarang, ketgan kartangizdan debdi. Uni kartasiga kelib tushgan ham dedi. Oxiri aytdim, men senga tushgan, sizga tushgan ekan dedim. Keyin bilsak, uni kartasi nimaga ulanib qolgan, unga даже оповещение kelmaganda. O'zimiz kelmagan. Da, u sayt bo'lgan, saytga kirgan, reklama chiqqan, kino ko'rmoqchi bo'lgan, nimadir qilgan, reklama chiqqan, siz, короче, telefon yutib oldingiz degan. iPhone 15 yutib oldingiz degan. iPhone 15 yutib oldingiz degan, siz karta raqamingizni nima iPhone 15 emas edi. iPhone 15 va pul deganda, iPhone 15 va pul degan karta raqamingizni kiriting degan, siz bilan keyin o'sha aloqaga chiqamiz degan. Karta raqami bilan telefon nomeringizni kiriting degan, siz bilan aloqaga chiqamiz degan. Keyin kiritgan, keyin parol nima nimandir deb kiriting degan ular. Kiritgan uni ham. Tasdiqlash kodini ham. Ha, tasdiqlash kodini ham kiritgan, chunki biz sizga nima pul o'tkaza olishimiz uchun tasdiqlash kodiga chiqqan. Xullas, kim pul tashlab bersa, o'shani yechavergan. Qancha ketdi shunda? Yo'qotib qo'ydim. Men adashman, 2 tashadim. No, undan oldin ham, где-то вот 5-6 bo'lib kimdirlar tashlagan, yo'q bo'lib qolaverganda, keyin mendan so'ragan, men ham tashlaganman, menga ham yo'q bo'lib qolganda. Keyin bilib qoldida, что ну, майте мен нима кеста дарро картамни узатиш керак, эсли жо билмасин. Молияви саватхонин ҳам бу алоқада мавзу, унга кўп-кўп гапирса бўлади. Бу соҳа учрадиган мисол шу Қурбонов жуда яхши тунади, Шоҳат ака. Кеган гап, Хумон директори. Кеган гапирган, каналда, каналда Хумон ҳақида гап. Лекин росдан кўп нарса, яхши нарса ёзади. Саватхон ҳақиқатан жуда ҳам бир яхши тунтириб беради, содда қилиб. Бу гапирган сабаб ўша учун potensial shunaqada dollar bog'liq. Agar kimdir 20 mingga chiqsa, yoki bitta ikkinchisi chiqib 10 mingga tushadi. Uchinchisi chiqib ertaga 1 ming so'm bo'lib qoladi deyotgan, shu uchalasiga ishonish kerak emas. Kim bo'lishi qat'iy nazar. Otang bo'ladimi, onang bo'ladimi, deputatmi, boshqasimi kerak emas ishonish. Tanqidiy qarash kerak. Agar ishonsam, xo'p deb qo'yish kerak bo'ldi, chunki dollar unaqa shakllanmaydi. Shuning uchun bunaqa ma'lumotlar ertaga bittasi chiqib mana man ma'lum etyapti 200 ming bo'ladi. Xo'p, mayli, tursin. Rostdan aytgandir. Rostdan ham balki u odam ishonayotgandir. Yil oxirigacha dollar 200 ming bo'lishiga. Balki shunga qarab ish tutar, lekin bu uzun ish. Sizga misol hech kimga tavsiya qilmayman, kimdir gapiga eshitib, dollarni sotib olish yoki sotish kerak emas. Bu hech kim javob bera olmaydi, hech kim garant bera olmaydi shunaqa bo'lishiga. Markaziy banklar ham hech kim garant bera olmaydi. Bilib bo'lmaydi bu narsani. Bozor. Markaziy bankda o'zi ham aniqla yaqin yig'ilishda ham shu chotga tushundirdi, biz prognoz qilmaymiz, biz sharh beramiz. To'g'ri qiladi. Rostdan ham har safar so'rashadi. Bor, har safar so'rashadi Markaziy bankda dollar bilan nima bo'ldi, nima unaqa qilyapsiz deb. Masalan, jurnalistlarning moliyaviy savodxonlik darajasi ham haminqadardi. To'g'ri. Ha, bir bechora Markaziy bankda o'ta Facebook'im bo'ladi-da. Ko'rib o'tiraman anaqada, o'zim bor bir xil payt boraman, bir xil payt yo'q. Ko'rib o'tirasa, shunaqa chiqib kalla qo'yib savol beradi. Umuman nefti emada. Endi sen yaxshiroq bilasan buni. Lekin bu ham bir markaziy bankda xatosi ham desak bo'ladi, chunki ular ko'proq demak, savodxonlikni ko'tarish bilan, savodxonlik bilan shug'ullanish kerak. Odamlar saviyasini ko'tarish kerak. Har kuni kerak bo'lsa, har kuni har bitta odamga uyiga kirib, tushuntirish kerak dollar qanaqa shakllanishi. Hamma bilib olsin. Endi hozir kim biladi? O'sha sohada yurgan odamlar biladi. Oddiy misol boshqa narsa bilan shug'ullanadigan, moliyadan boshqa sohalardan uzoq, yiroq bo'lgan odamlar, ular bu narsani bilish mumkin, chunki qatdan bilishadi. Markaziy bank o'zining o'sha Finnet sayti bor, zo'r sayt, juda ham zo'r. Yaxshi sayt, ko'pchilik bilmaydi lekin. Ha, o'shani ommalashtirish kerak. Juda ham yaxshi ma'lumot beriladi, juda ham yaxshi tilda beriladi. Agar o'shani ommalashtirib, qo'poqlab aytganda pista sotuvchi ham tushunsa, bilsa bu narsani, shunaqa savollar bo'lmasdi. Hamma gap aytaman, yana shunga takibda qolyapti. Odamlar saviyasini ko'tarish kerak. Odamlar saviyasi baland bo'lsa, shunaqa bachkan savollar ham bo'lmaydi. Bookmakerlar klientsiz qolib ketadi. Ha, mayli, men o'sha mashinaliklar ham klientsiz qolib ketadi. Bachkan savollardan bittasini beraman hozir. Qanaqa? Rosa qarang. Mana deylik, Rossiyadagi situatsiyada rubl tushib ketaverdi, krizisli momentga kelyapti. И Markaziy bank aralashyapti-da, rezervni fond orqali rublni
mustahkamlayapti. Boshqa savol emas. Qancha vaqtgacha qilib turishi bu уже boshqa masala, endi u rezervga bog'liq. Masalan, O'zbekistonni parogi qayerda bo'lishi mumkin? Biz masalan, deylik, men fuqaro sifatida O'zbekistonni, men qanaqa qilib uveren bo'lishi mumkinki, shu markaziy bankni nazoratida u qaysidir parogga keladi, вот 13000 bo'ladi, bo'ldi, rezervda ishlatadi. Tushunasizmi? Ya'ni bu haqida masalan, markaziy bank ishlaydi demaydik, men bilmayman, qachonga kelib markaziy bank to'xtatadi, qachongacha rivojlantiradi u, yo 20000 kutyapti markaziy bank ham, bilmayman. Biror marta ham boshqa savol emas. Qandaydir shunaqa savollar kelsa jurnalistlarimizdan, o'sha har xil matbuot anjumanlarida. Juda ham yaxshi savol. Juda ham yaxshi savol, chunki markaziy bank chiqib aytadi, intervensiya qildik dedi. Shunaqa oltin zarxalarga tegmasdan, lekin intervensiya qildik. Ya'ni dollar chiqardik bozorga. Taklif talabni qondirish uchun o'zimizdan dollar chiqarib yubordik. Oltinni sotgan pulidan. Lekin bizlar bilmayapmiz rostdan ham. U qachongacha, qachon, nima uchun misol kecha qilinmadi, bugun qilindi intervensiya. Qaysi miqdorda? Miqdorda gohida aytib qolishadi. Gohida aytib qolishadi, gohida chiqadi, qanaqadir static bulletinda. Shun bo'yicha ma'lumot yetishmayapti, bu fakt. Etomani yana shu aylanib-aylanib bitta narsa kelyapmizda-da. Intervensiyani ham endi aytsam tushunmaydi-da. Kommunikatsiya yetishmayapti. Intervensiya men ham uncha yaxshi tushunmayman, lekin masalan qaysi payt qancha chiqarish kerakligini sal yozib qo'ysa bo'ladi-da, misol uchun, yoki nima uchun aynan shu vaqtda chiqaryapti? Parol qatta, qachongacha intervensiya bu narsa qilinadi, qachon intervensiya qilinmaydi? O'sha narsalarni chiroyli qilib, sodda qilib, oddiy xalq tushunadigan qilib itsa zo'r bo'lardi. Masalan, rezerv bilan deylik, qanaqadir parokkacha olib kelib qo'ydi rublni. Masalan, O'zbekiston baribir iqtisodchilar bor, yaxshi tushunadigan. Men uveraman, shu moliya vazirligida ham, boshqa joyda ham zo'r iqtisodchilar bor-da. Ular biladi, masalan, O'zbekistonda более-менее hozir qanaqa dollar kursi bo'lsa, yanada deylik, aktivlashadi yoki boshqa narsa bo'ladi, ular примерно biladi-da. Shu deylik 10 mingdir, 11 mingdir. Da? Shunga qarab qanaqadir ma'noda plavni reski hal qilib emas, shunga qarab rezervni ozroq ishlatib, plavni yurish haqida planlari bormikan yoki o'tkaza olmayaptimikan kimdirdan bu planlarni. Endi bizlarda ko'ryapsizmi, bizlarda aytishyaptiki, markaziy bank, bizlar umuman rezervga tenganimiz yo'q. Ya'ni intervensiya faqat o'sha Navoiyda, o'sha Olmaliqdan olayotgan, ishlab chiqarilgan oltinni sotib, o'shani pulini evaziga bizlar rezervga emasdi, bozorga chiqaryapmiz o'sha dollarni. Talabni qondirish uchun rezervga tenganimiz yo'q degan. Rezerv nima kutishyapti, keyin koronavirus kutishyapti. Endi rezerv. Endi rezerv bu alohida mavzu, chunki rezerv juda ham ko'p maqsadlari bor. Masalan, import yetmay qolsa, importni to'lash kerak bo'ladi-yu chet elga dollar bilan. O'shani ishlatiladi rezerv. Agar shunaqa bo'lib qolsa, endi talab bo'yicha, markaziy bank talabi bo'yicha yoki 3 oyga yetish kerak edi, 3 oylik importga yetish kerak rezervlar. Bizlarda yaxshi ham 11 oylikka yetadi. Lekin to'g'ri, rezervga to'y bersangiz kamayadi, ko'payadi, pasayadi. Rezervni ishlatsa-da, uni har safar chiqib chiroyli qilib cho'ntak bersa yaxshi bo'lardi. Bular uni точно biladi uni, markaziy bankdagilar ham, u вообще geniy odamlar ishlaydi. Uni qaysi payt intervensiya qilish kerak, qaysi payt rezerv ishlatish kerak, chotki biladi. Rezervga bekorga tegmay turgani yo'q, to'g'ri aytibdilar. Rezerv 3 oylik import qoplashga yetish kerak-da. Bizanki 11 oyga yetadi. То есть rezerv normal, lekin tashqi qarzdan ancha kam, tashqi qarzdan kam, tashqi qarzdan kam bo'lishi kerak emasmi? Tashqi qarzdan to'lashga mo'ljallangan bo'ladi. Mo'ljallangan bo'ladi. Qaysi rezervni nima desam ekan, dollardan yoki qanaqadir bir miqdorda o'lchanmaydi. Shunaqa. Biz просто shunaqa davrga kelib qoldik, aynan O'zbekiston sharoitida, что baribir любой o'sha demokratiyaga yoki umuman rivojlanishga, iqtisodiy ochiqlikka intiladigan jamiyatlarda menimcha bo'ladi bu narsa. Xalq stabilnostni xohlayapti, stabilnostga garantiyani xohlayapti-da. И tushunishni xohlayapti, o'sha tepada o'tirgan odamlar просто o'tirgani yo'q, и tepada o'tirgan odamlar nimagadir qo'rqayapti ko'rsatishga, что просто o'tirgani yo'qligini. Yo'q, keladi tomoni. Stereotiplar juda kattada odamlarda. Talab bor odamlarda. Ya'ni ular dollarni ko'tarib qo'yib, bu yerda soqqa qilyapti, o'zi soqqan bo'lsa-tu deb mana shunaqa qaraydi-da. Shunaqa. Bu narsadan kommunikatsiya bilan hal qilsa bo'lardi. O'ta bir xil odamlarning skeptikasi juda ham baland darajada-da. Menga bir marta
savol berishganda, shu anaqadek ovqatlanib o'tirganimizda, mana davlat byudjeti bor-ku deydi, mana paloncha trillion, 200 trillion deb yozlatdi deydi. Shu pul rostdan bormi o'zi deb so'raydi. Ko'rmaydi-ku hech kim deydi. Konechno bor. Ko'rmasang yo'q degani emas-ku. Qayerda shuncha narsa bo'ladi bo'lmasam, pul qaydanga odamlarni oyligi qayerdan tushadi, davlat ishonasi ishlaydiganlarda. Mana shuna o'yladiki, bu yo'q narsa, prosta raqam yozadi, elektronik bir odam bu yoqqa o'tib yuradi. Lekin bir tarafdan shunisi ham yaxshi bor, baribir nima desam, o'sha tanqidiy qarash deyapman. Nafaqat qanaqadir firibgarlarga yoki mana shunaqa dollar shuncha bo'ladi deyotganlarga emasda, davlatga qarab ham bo'lish ham kerak bu narsa. To'g'ri, to'g'riligi. Shunda tanqidiy qarash bo'lish kerak. Qarama-qarash tarafdan davlat kelishi ham kerak. To'ppa-to'g'ri. Endi davlat qanaqadir narsa bo'lsa edi, mayli yetardi. Keldi, o'taman, to'g'ri ichida. Kotta bir mashinda bu 20 ta kallasi bor, har bir ta kallasi boshqa tarafga tortyapti. Chunki agar bu masalan 3 trillion bormikan degan savol bergan odam yoki shunaqa savollar, просто misol uchun aytaman, shunaqa savollar jamiyat ko'payib ketaversa-da, javob olurmasa ular bu fitna nazariyasiga aylanib ketadi-da. To'g'ri. Bo'ltam, hammasi Amerikaning qo'lida, hammasi boshqaning qo'lida yoki shunga o'xshagan narsalar. Men ishonamanki, misol aytaman, mana shu Finlit chiqdi, boshqa narsa chiqdi. Baribir paydo bo'ldi odamlarni, ya'ni tushuntiradigan savasini oshiradi degan loyihalar chiqyapti baribir. Yetishmovchiligi bu endi alohida. Agar qanaqa qilishayotgani ham bog'liqda, masalan, deylik, jurnalistlardan foydalanayotgan bo'lishi mumkin, blogerlardan foydalanayotgan bo'lishi mumkin. Qaysidir ma'noda bu narsani yo'g'ritishga. Lekin o'sha sohani o'zidagi shu narsani realni tushunadigan odamlarni o'zi chiqib, deylik, masalan, podkastlarda, boshqa joylarda, mayli o'zi chiqib, reels chiqmasin, kerak emas. Prosta aktivroq masta ularni o'zi ham demoqchiman. Qaysi ma'noda deylik, men o'zim endi vot jurnalistikaga boshlagan vaqtlarim, davlat xaridlariga qiziqqan vaqtlarim, vot Moliya vazirligida men tasavvurim bo'lardi, shu vot dyatchkalar o'tiradi, tushmaydi chipaloqni, o'zicha prosta nima qiladi? Moliya vazirligida 2 ta 3 ta qanaqadir press konferensiyaga borasiz, tam chiqishga men kofe nima ichishga borgan vaqt u yerda ishlayotganlar bilan gaplashib qolasiz. Tushunasiz-da, shu bu odam specialist. U juda ko'p narsani, juda ko'p faktorlarni inobatga olayotgan spektakllist. Bank sohasida ham, boshqa narsada ham. Lekin olib kelib, mana bu yerga studiyaga olib kelib qo'ysak, abza qilib ko'rganmiz. Gapirolmaydi. Gapirolmaydi. Umuman boshqa tema haqida gapiraveradi. Iloji boricha o'zin sohasidan uzoqroq olib ketishga harakat qilasiz. Yoki o'zaroq narsa haqida. Byurokratni yoqib oladi. Byurokratni yoqib oladi. Shuning kamerani o'chiring, shunaqa gaplashadi siz bilan, shunaqa muammolarni, shunaqa prosta muammo emas, qanaqa hal qilsa bo'lishini pashagoviy biladi u. И уша хал қилинетганни ҳам билади. Лекин уша пашаговий хал қилинетгани нималар факторлар гапира олмайди. Оммага гапира олмайди. Нимадандир еб қўйишдан қўрқади. Қизиқ, қизиқ. И уни нима қилади? Журналист чақиради, блогер чақиради, там буклет ташлаб беради, нимадир ташлаб беради. Мана шунақа нарса бўляпти бизга деди. Ўзингиз қанақа хоҳласа шунақа тушунади. Хоҳласа шунақа тушунади, хоҳласа бошқача тушунади-да. Шунақа, шунақа. Хоҳласа итти охирги оёқ сила деди. Там har xil tushuntirib qo'yishi mumkin-da bo'layotgan voqeani tushunyapsizmi? O'zi chiqib tushuntirmaydi-da. Yana endi ko'proq narsa tushuntirib ketishga anaqa o'zi harakatda o'zi. Mana davlat byudjetining defitsiti dahshatli, dahshatli desa bo'ladi. Normalni ko'rinishga kelyapti-da, qo'rqitadigan ko'rinishga. O'zi anaqa aytishadi, shu iqtisodchilarda teoriyasi bor. Davlat byudjetini profitsit, ya'ni defitsiti, byudjetni ortib qolishi, kamayib qolishi 3% dan oshishi kerak emas. 3% dan oshsa, demak, parlament byudjetni yo noto'g'ri taqsimlagan bo'ladi, yoki ijro noto'g'ri bo'lgan bo'ladi, deyshatdi. Bizda ham shunaqa edi qonunda, 3% edi. Keyin 4% qilib qo'yishdi. Davlat byudjet defitsiti 4% dan oshmasin qonun bo'yicha. Keyin 5% ga o'tib ketdi. 4% dan ham oshib ketib qoldi, garoji. Вообще o'tgan yil qancha bo'lib ketdi? 50-chi trillion bo'lib ketdi. Hozir mana birinchi chorak emas, aprel oyiniga ham chiqdi. 4 oyda 25 trillion davlat byudjetining defitsiti bor. 25 trillion. Endi u narsa qilar bu bilan. Biramala borishardi endi. Endi unaqa nima desam ekan, baribir podkastda 3 ta odam o'tirib hal qila olmaydi defitsitni. Choyxonalarda hal qila olmaydi bu narsada. Podkastlarda emas, Telegram kanallarda kim bo'lib bu narsa hal qila olmaydi. Ha, abror domla hal qilib beradilar. Alohida xonalar bor, alohida joylarda. O'sha yerda umidmanki, men optimistman-da. Optimistman. Ko'rib turadi, kanalda yozishingizdan ko'rib turadi. Juda ham optimist, ozgina idealistman даже. Вот, men ishonamanki, shu qattadir odamlar xo'p o'tirishibdi, o'ylayapti o'shani, defitsitni boshini qotirishyapti. Nima qilsa ekan bu defitsit bilan? Nima qanaqasiga bo'lib qoldi bu defitsit? Nima qilamiz endi deb.
o'sha endi defitsitni qoplash boshqa to'g'rilashchi mana endi necha yildadir bir marta bo'layotgan o'zi yaxshi o'zgarishlar borda masalan energetika resurslarini narxlari oshishni boshladi svet gaz anaqa ijtimoiy norma qilishdi yana nima bor yana shunga o'xshagan bir ikkita narsani puli oshdida narxi endi bu narsalarni narxi bir 10 yildami 15 yilda birinchi marta oshyaptida o'zi davno oshirilishi kerak bo'lgan narsalar uni byudjet defitsitini taqsimot buni fonida xuddi bularni odamlarni hisobidan to'ldirishday qilib ko'rinib qolyaptida bir xil payt shunaqa aytyapmanu man nodirbek to'g'ri aytyapti hammasi kommunikatsiyaga hammasi tushuntirishga katta qolyapti o'sha yaxshi narsa ham bir yaxshi qilinayotgan narsa ham yomon bo'lib chiqyaptida ko'plab odam ko'zida chunki vaqtida to'g'ri tushuntirib berolmadi atmen bo'lib ketib qolishi ham mumkinda atmen bo'lib qolishi mumkin shunisi ham bor yaxshi qilinayotgan narsa atmen shunaqa и bu yerda misol shunaqa vaziyatki misol davletov o'zi o'sha qobil aka juda ham yaxshi yozdi yaqinda o'sha defitsit o'zi aslida katta katta bizneslar tufayli deb bo'ldi deb yozdi katta bizneslar bilan shug'ullanishni o'rniga davlat esa o'sha xufiyona iqtisodiyot deb o'sha yaqinda qaror loyihasi chiqdi xufiyona iqtisod bo'yicha o'sha yerni ichida anu kichik va o'sha yakka tadbirkorlar va qolgan kichik biznesga qarayapti P2P ni nazorat qilamiz noto'g'ri joyga qarayapsizlar deb qobil aka juda ham bir yaxshi yozdi endi kстати да P2P nazorat qilamiz deyishyapti qaraymiz endi quloq solisharmikan menimcha bu loyiha bu shunchaki loyiha hali e'lon ikkinchi marta e'lon qilinmagan bu ikkinchi marta shekilli уже ikkinchisi emas birinchisida ham o'zi нормальный anaqa e'tiroz bo'lgan yana shu e'tiroz bo'lishi kerak markaziy bank keyin aytdi yo'q qilmaymiz anaqa qilamiz deb olib qo'yishgandi endi bu hammasi iqtisodiyot mana bu narsani nima desam ekan iqtisodiyot sof iqtisodiyot bo'lsa edi bemalol uni tahlil qilsa bo'ladi davlat aralashuvi bo'lgan iqtisodiyotni tahlil qilish juda ham qiyin chunki nima desam ekan iqtisodiyot qonuniga bo'ysunmaydida ular u hamma narsa bo'lib ketishi mumkin любой narsa ha tahlil qilish qanaqadir taxmin qilish juda ham qiyin bu narsani uchun odamni dunyoqarashini bilishingiz kerak hal qiladigan odamni qarashlarini bilishingiz kerak bitta shunaqa gap borki misol iqtisodiyotni qanaqadir kitobida iqtisodiyot bor va real hayotdagi iqtisodiyot bor bir biriga umuman to'g'ri kelmaydida bizlarda shunaqa o'sha o'sha kitobdagi maktabdagi kitoblarga qo'pol qilib aytganda qarasangiz umuman boshqacha bo'lishi kerakda lekin bizlarda shu administrativ aralashuv bor davlat aralashuvi bor boshqa narsa bor laissez faire yo'qda bizlarda ya'ni iqtisodiyot jam unchalik mustaqil emas desak ham bo'ladida mana shu laissez faire anaqa iqtisodiyot davlatni qo'lingizni torting degani qo'yib yuboringlar biznesdan chiqib keting ha iqtisodiyotda umuman davlat bo'lishi kerak emas aralashish kerak emas boshqarish ham kerak emas iqtisodiyot o'zini iplab ketadi bozor shunaqa bozor o'zini iplaydi bozorga qo'yib berish kerak o'zini iplab ketadi yoqimli so'z shu Timur Malik bozor ishlaydi Timur Malik uzum shakllanayotgan monopoliyami nima uchun monopoliya uzumman qanaqasiga misol hamma nimalarni ochib tashlaganku sohalarda ancha kengayib yo'q bu ekotizim ekotizm kaspiyga o'xshagan ekotizm misol nima uchun uzum monopoliyami siqib chiqarish degan qanaqa bunaqa yo'lga ketayotgani yo'q ham u yo'q klik misol klik haliyam bizlarda misol sotib olmadi klik bugun chiqdi fintech bo'yicha bitta chiroyli sharh fintex birinchi o'rinda o'sha fintex deyapman klik birinchi o'rinda o'sha hajmlar bo'yicha transaksiyalar hajmi bo'yicha ha ikkinchi o'rinda paymi shu ikkita eng katta bizlarda kompaniya uzum bank ham bor ular orasida lekin banklarni o'rtasida juda urush kamayib ketgan uni keyinroq gaplashamiz mayli bu yerda man bunaqa odamanda shu tushunishingiz uchun boyaham aytuvdimku g'alati savollar berib qo'yaman deb man bu yerda ko'pincha вот ko'chada eshitib qolasizku tagi choyxonalarda mana shunaqa gaplarni aytadigan odammanda bu yerda siz adekvatroq gaplarni bu tomondan kuting shuning uchun man sizga savol berdimda такой shakllanayotgan monopoliyami chunki shunaqa gaplar nima desangiz shu shunaqa gaplar eshitdimda и manimcha sizningcha bu absurd вообще argument yo'q bo'lgan tezis qaysi uzum monopoliya bo'lishi mumkin degan narsa hech qanaqa ma'noda u monopoliya bo'lolmaydi umuman nima uchun xohlagan komanda xohlagan любой kompaniya любой korxona monopoliya bo'lishi mumkin va buni xohlaydi ham o'zi xohlaydi agar qanaqadir xohlaydi korxona monopoliya bo'lishni xohlamayman desa u korxonaga bir shubha bor odam kallasi joyidami yo'qmi nimadir ne to chunki
nima desam ekan, har bitta o'sha soldat general bo'lishni orzu qiladi, yaxshi soldat. Agar orzu qilmasa, demak, u g'alati soldat. Bu yerda ham shunaqa-da, har bitta kompaniya iloji bor bo'lsa, o'sha bozorda ulushini ko'paytirishga harakat qiladi. Iloji bor bo'lsa, monopoliya ham qoladi. Lekin shunga o'xshagan kompaniyalar 4 ta 5 ta bo'ladi. Hammasi monopoliyaga, hammasi o'sha bozorda uzun tengida bosib olsam ekan deb intilishadi. Shu orqali monopoliya bo'lmaydi, chunki bir-birini g'ajishadi, yeyishadi, konkurensiya. Sog'lom raqobat faqat o'shanda bo'ladi. Agar hamma bozorda yo'q, men monopoliya bugun kelmayapti, menga shu boriga roziman degan yondashuv qilsa, o'shanda monopoliya bo'lib qolsin. Biznes haqida gap ketyapti endi. To'ppa-to'g'ri biznes haqida gap ketyapti. Tasavvur qiling, 3 ta 10 ta kompaniya bor. 10 ta kompaniya. Hammasi bitta narsa bilan shug'ullanadi. Somsa ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi, somsa. Endi juda ham bir nazariy misol bu. 9 ta aytyapti. Shu boriga shukr qilamiz, monopoliyaga intilmaymiz. Shu 2 ta klientim bor, menga yetadi. Men ko'paytirmayman, yo'rg'ishlamayman, menga yetadi shu 2 ta klientim. 9 ta shuna qaytyapti. I bittasi bir ambitsiyroqroqda, ambitsiyasi kattaroq. Yo'q deyapti. Men boriga shukr emasman deyapti, menga ko'proq kerak. Menga 2 ta klient yetishmaydi. Men kuniga 200 ta, 2000 ta, 2 million klient kerak menga deb. Faqat bitta undada shunaqa ambitsiya. Vaholanki bir yil ichida bor-ku o'sha ambitsiyasi bor bo'lgan tadbirkor shu 9 tasini yib qo'yadi. Yib tashiydi bor-ku. O'zini bostagida bosib oladi. Chunki unga qarshi chiqadigan bironta ham tadbirkor yo'q-di. Xuddi shunaqa turib beradigan tadbirkor yo'q. Bemalol bosib oladi 9 tasini, mana sizga monopoliya. Endi bu ochiq bozorda shunaqa bo'ladi. Shuning uchun monopoliya bugun bo'lib kelgungacha ham ancha qoidalarga amal qilib, ancha bir prinsiplarni o'zi uchun kompaniyasi uchun qilib kelgan bo'ladi. Prosta uzavto bo'lib yarilib qolmagan bo'ladi-da, to'g'rimi? Endi bu, endi monopoliya ham har xili bor. Sun'iy bor, tabiiy monopoliya bor. Sun'iy monopoliya juda ham yomon narsa albatta. Tabiiysi juda qo'rqinchli emas demoqchisiz-da, to'g'rimi? Yo'q, tabiiysi monopoliya o'zi yaxshi yomon monopoliya yo'q. Mana bu-da, hammasi yomon. Monopoliyaning hammasi yomon. Lekin tabiiy monopoliya nima desam ekan, buni tabiiy monopoliya. Xuddi mana boy aytdim-ku, davlat shu parklarga egalik qilish kerakligi xuddi shunaqaroqda. Monopol bo'lish kerak davlat, hech kimga berish kerak emas buni. Bozoriy attraksion qurdirish kerak. Davlatimiz aytyapti, masalan, O'zbekiston temir yo'llari bu monopoliya, tabiiy monopoliya, majburmiz. Lekin majbur emas. Aslida yo'q ham. Har xil kompaniya, masal, temir yo'lida ishlash mumkin. Qilsa ham bo'ladi bu narsa. Menimcha bugun emas, ertaga ham bu narsaga kelamiz baribir. Masalan, O'zbekiston havo yo'llariga o'xshab, ular ham shunaqa edi-da. Odamlar ichardi, nima qilamiz dedi. Mana tabiiy monopoliya bor, O'zbekiston havo yo'llari nima kerak bor ham boshqa aviakorxonalar. Keyin yo'q, bu narsa qonun chiqdi, qaror chiqdi, prezident bu narsa yozdi. Mana bu narsa tugadi. Hozir 9 tami, 10 tami aviakompaniyalarimiz bor. Ko'payib ketdi hozir. 10 taga yaqin. Oldin bitta edi, hamma mana bizlarga yetadi bitta deb yurishardi. Mana monopoliya kim yomon emas-u hech kimga. Mana sam odamlar uchyapti, samolyotlar uchyapti. Nima muammo? Hammasi joyida-ku deb. Lekin hozir raqobat yo'q edi. Bu yerda ham shunaqa. Bozorda albatta sun'iy monopoliya u juda ham yomon narsa. U undan yomon narsa yo'q tabiatda. Shu uzoqdan o'tirsa sun'iy monopoliyada. Железные дороги bizga xuddi shunaqa temir yo'l hozir bitdamizda. Prosta mani nimam bo'yicha temir yo'l umuman pasajirni nima uchun qiladi? Prosta pasajir qilish kerak bo'lganligi uchun. Temir yo'l вообще bizani hozirgi temir yo'l kompaniyaga men o'ylayman, boyagi gruza nima bor-ku, yuk tashish asosiy summa olib kelayotgan pul shu. Pasajir prosta davlat tipa burchi pasajirga nima qilish uchun shunaqa qilib qo'yadi o'ylayman. Aytganingizdek, agar pasajir uchun qilishni xohlaydigan kompaniyalar paydo bo'lsa, железный дорогаga, bu pasajirlar uchun ham komfortroq bo'ladi-da. Albatta, albatta. Prosta ular ham majburan qaramasida pasajir. Toshkentdan misol Buxorogacha 4 ta 5 ta kompaniya qatnasa edi, misol tarqasida pasajir dushanba kuni emas, yo'q, dushanba kuni emas, yanvarda siz bitta kompaniyada borib keldingiz Buxoroda. Fevralda ikkinchi kompaniyaga, martda uchinchi kompaniya. Keyin taqqoslaysiz bir-biri bilan. Keyin qarasiz, dushanba kuni bitta kompaniya yuradi, seshanba kuni ikkinchisi. Bir-biri bilan shunga qarab keyin o'zingizni grafikingizni ham qilasiz-da, Buxoroga borishingiz kerak. Taq, menga yoqgan kompaniya qaysi kuni yuradi deb qaraysiz. Payshanba kuni ekan. Bo'ldi, payshanba kuni boraman dedi. Mana shunda nima uchun payshanba kuni ketyapsiz? Aynan payshanba kuni, chunki aynan o'sha kuni sizga yoqtirgan, siz servis xizmat sizga yaxshi ko'rsatgan temir yo'l kompaniya o'sha kuni yuradi. Endi ochiq, masalan, nazariy bozorda shunaqa bo'lish kerak. Bizlarda unaqa emas, juda hayron qolaman bor-ku. O'sha avtomobil sohasida, boshqa sohalarda ko'p gapirishadi, lekin temir yo'lga kam teginishadi. Vaholanki bu, nima desam-ki,
davlatda arteriyasi de bu temir yo'llar. Temir yo'llar bor bo'lgan davlat bu rivojlangan davlat desa bo'ladi. Rivojlangan davlat shundan tuziladi, temir yo'ldan. Masal Amerikani ham o'sha indeksa cho'p bergan vaqtlarda nimadan boshlangan Amerika? Temir yo'l qurishdan. Temir yo'l bormi? Vso, sivilizatsiya keldi demak. Temir yo'l bu juda ham muhim narsa. Bu samolyotdan ham avtomashinalardan 5 barobar muhim. İktisodiyot uchun. Bo'lay, anaqa okeanga yaqin emas, dengizga yaqin emas joydan. To'g'ri, portlarimiz yo'q. Portlarimiz yo'q. Lekin negadir endi temir yo'l haqida mancha postlar kam layk yig'sa kerak-da. Yo'q, o'zi. Kam layk. Blogger shunday yozadi, qarasa, uni tushuntirish kerak edi. Ikkita odam layk qilgan. Eh, dedi, nima qilaman dedi. Avtomobil haqida yozsam 20 ta million layk keladi. Yo'qsa nega shunaqa yomon mashina haqida Uzavto Motors'ni kimdir maqtab qo'yadi? Yer bilan tepkilab tashlashdi, to'g'ri. Lekin to'g'ri qilishdi, to'g'ri qilishdi. Endi qoralamayman, unchalik u. Men qo'shilaman to nima desam ekan. Shuna qilib naglik qilib chiqib olib, monopoliya yaxshi deysh ham bir g'alati bo'ldi de. Aha. Unaqa unday argumentlar bilan ayniqsa u juda ham noto'g'ri argument. Hamma narsa haqoratlab butun jamiyat. Haqorat emas, hamma argumenti noto'g'ri. Endi men hamma argumentlarni eshitmadim, lekin baribir shunaqa nima desam ekan, haqorat chiqarishman deyamku, hamma argumentini. Haqorat, haqorat. Ular o'shanda gapirish mumkin. Podkastda aytilgan argumentlarni keyin iqtisodchilar tushuntirib berishdi. 2-3 ta mif ketgan. Misol uchun biz hozir mahalliy sanoatni rivojlantirmasak, import bilan cheklov, import bojlar bilan cheklamasak, bizning o'zimizning mahalliy korxonamiz rivojlanmaydi. 2010-2012 yil. Keyin u o'smaydi bizning firmamiz, o'smaydi. Keyin qolib ketaveradi. Faqat chet eldagi kelsa, ko'p dollarimiz chetga chiqib ketadi-da. Biz kambag'allashni boshlaymiz dedi-da, lekin aslida keyin tushuntirib berishdi, shu importni ko'payishi anaqasini korrelyatsiyasi iqtisodiy o'sishga juda kam. Naborot import bojlarini qo'yilishi mahalliy korxonalarga. Bu bunaqa-da, mahalliy bojni qo'yasanda, deylik, masalan, avtomotorsik bor-ku hozir. Mashina kira olmaysan chetdan. Qanchadir miqdorda boj bor. Bilasanmi, dvigateliga qarab o'lchab qilasan. Bir xiliga 1 ga 1 bo'ladi summasi, bir xilda 50 ga 50 bo'ladi. Bunda hamma holatda boj bo'lsa, mahalliy korxonani rivojlantirish uchun eng ko'p ziyonni biz ko'ramiz-da. Iste'molchi ko'radi. Baribir narx oshsa ham biz to'laymiz, boshqa bo'lsa ham biz to'laymiz. Plus raqobat bo'lmaydi. Raqobat bo'lmagandan keyin hech qanaqasiga o'smaydi-da. Uni keyin mayli bojni olib tashlab, mayli Uzavto Motors zo'r kompaniya bo'ldi ham deylik, u zo'r kompaniya bo'lib turib, bizga yetkazgan zararini qoplash uchun bir yana 50 yil ishlash kerak. U yana foydaga chiqish uchun deylik, yana 50 yil ishlasa, 100 yilda 0 summa bo'ladi-da. 100 yil kimlar yashab, mashinasiz yurib o'tib ketadi-da. Mayli, hamma yomon ko'rar ekan uni. Shunchaqa yomonlashadi hammada. Но при этом siz o'tdi, yaqinda yozdingiz. Bu yil ularning eng zo'r yili bo'lishi mumkin ta hodisa bo'yicha. To'g'ri, endi menimcha javobim shunda, chunki Avtomotors juda ko'p sof foyda oladi. U foydani endi davlat korxonasi bo'lganligi sababli menimcha davlat byudjetiga ketadi. Endi ko'rmayapsiz bu narsa qatiga ketyapti sof foydasi. Menimcha sof foydasi yoki o'zida qoladi yoki o'sha davlat qanaqadir maqsadlariga ishlatadimi, balki shungadir. Balki monopoliya o'shanga tugamayotgandir. Chunki necha yildan beri gapirilyapti-da bu narsa. Lekin podkastda chiqdi bu mavzu. Davlat byudjeti uchun. Shaxsan ko'rmadi. Davlat bu byudjet uchun deylik, aholini shu noroziligiga chidab turadigan darajada bo'ladigan qanaqadir katta summa deyish mumkinmi? Uzavto olib keladigan summani. Endi oldin unaqa emasdi, bor oldin uni asosiy maqsadi davlatga valyuta olib kirish, dollar edi. Agar esingizda bor bo'lsa, 2016-2017 yillar asosida Qozog'istonga hamma norozi bo'lishar, nima uchun Qozog'istonda Nexia bizlarga qaraganda arzonroq turadi deb. Chunki Qozog'istonga sotganda dollarda sotadi, bizlarda so'mda sotadi. Qozoqqa Qozog'istonga o'sha arzon qilib sotsa ham, o'z tannarxidan ham arzon edi bor, Rossiya Qozog'istonga ketib qolardi. Mayli sotamiz, tannarx foyda topmaymiz, lekin dollar olib kiramiz davlatga. O'sha vaqtda maqsadi shunaqa, nima desam ekan. Menimcha o'sha uchun monopoliya bor edi, как бы. Hozir bilmadim, hozir bu narsa tugaganmi? Juda kritichniki qanaqadir summa emas-ku demoqchiman, byudjet uchun. To'g'ri, o'sha vaqtda kritichni emas, lekin hozir trillionga chiqib ketdi. Hozir 1 trillion sof foyda oldi, birinchi chorak natijada bo'yicha. Bilmadim bu qanchalik kritichni, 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 lekin itomana yana bizlar ko'rmayapmiz, bilmayapmiz-da nima bo'yotgan orqa biz uni foydasini his qilmayapmiz, короче. Ya'ni odamlar yo'q, foydasi emas. Nima uchun bu monopoliya tugamayapti? Mancha ertaga tugab qolsa-chi, misol bookmakerlarga ham hoppa qilib kim bilib bilardi 2025-da. Agar misol 2-3 oy oldin siz menga aytganingizda, bilasanmi, yaqinda qaror chiqadi, bookmakerlarga
ruxsat beriladi deb ishonmasdim. O'zbekistondami deb aytgan. O'zbekistondami? Qani ish chiqqan? Bu haqida bironta anu ham mishmish ham yo'q hatto. Lekin aka yo'q joydan chiqmaydi-yu bu. O'zavtoni. Kim biladi? O'zavtoni monopoliyasini. Endi menda mashin yo'q, balki bo'shanga befarqroqmandir, bilmadim. O'zavtoni monopoliyasini to'xtatishligini juda juda katta da PR xodda bilasizmi? Juda katta darajadagi PR xod bo'lardi. Lekin ko'p odam bilan kurashish kerak. Masalan, ikki ularda argumentlari bormi? 40 mingta odamni ish bilan ta'minlaymiz deydi. Yo, lekin masalan, hech kim yopmoqchi emas-ku. Gap yopilish haqida ketmayapti-ku. Gap boshqa zavodlar kirishi haqida. Endi o'sha doimiy tema o'zi. To'g'ri, bu mavzu 20 yildan beri ko'tarilyapti. Biror o'zgarish ko'rmadim. Hamma biladi, nimagadir, lekin o'zgarmaydi. Balki endi biz. Endi uni bitta sababini, bitta zo'r anaqa sabab aytdi. Jahongir Ortiqxo'jayev podkastda aytdi-yu, mashhurda General Motors shu savot ochayotganda 50 yil boshqa odamni kiritmaysan degan bo'lishi mumkin. Davlatga. Kechiksati, bori, biz rostdan bilmayapmiz, ko'rmaganmiz o'sha. Biz dogovorni bilmaymiz-ku, balki shunaqa bo'lgandir rostdan. Dabushim bir qanchadir muddat o'tgandan keyin rostdan bo'ldi, dogovor tugadi, keyin sotib yuborar. O'sha uchun mashvarar. Kanalimda shunaqa makro mavzularga teginmaslikka harakat qilaman, chunki natija yo'q bo'lsa nima qilasan, shunchaki baqirib chaqirchoqir qilib qanaqadir ta'sir qilish mumkin bo'lgan mavzularni ko'tarsa yaxshi bo'lardi. Shuning uchun ko'proq biznes haqida ketadi, fintex haqida ketadi, bank haqida ketadi. Misol, odam buni ko'rib qanaqadir amaliy tarzda ishlatsa bo'ladi bu ma'lumotni. Mana bu qolgan mana shu avtomotors, o'sha makroiqtisodiyot mavzularga bizlar misol vazir emasmiz, boshqa bir ta'sir qiladigan odam emasmiz deb bizlar xohlasagan xohlamasagan bu narsa ta'sir qila olmaymiz. Lekin nimaga ta'sir qila olamiz, nimaga vliyat qila olamiz? Bu qanaqadir o'sha maishiy, qanaqadir o'sha prikladoy narsalarga. O'sha uchun ko'proq misol fintex haqida yozamiz kanalda, balki sohasida va boshqa odamlar shunga qarab qanaqadir xulosa qilib, balki biznesida, kompaniyasida shunga qarab qanaqadir ish tutsin. Biznes plan qilayotganda prosta qilinmaydi-yu biznes plan. Biznes reja qilayotganda qanaqadir ma'lumotga asoslanib qilinadi. Bizlar o'shanga nimagadir asoslanishga ma'lumot beramiz. Mana shu ma'lumotga qarab, xohlasang asoslanib shunga qarab qilgin, qilmagin. Shu orqali qanaqadir nima desam ekan, atrofni yaxshi tarafga o'zgartirsa bo'ladi. Mani niyatimda shunaqa. Yaxshi anaqa pozitsiya. Kichkina-kichkina nima desam ekan, qadamchalar bilan butun katta narsani o'zgartirsa bo'ladi degan. Chunki ko'chaga chiqib hozir baqirsangiz ham avtomotorsi monopoliyasi yo'q bo'lmaydi. Ko'chaga yap yalang'och chiqib yugursangiz ham o'zingizga e'tibor tortib butun dunyoni yordam beradi. O'sha nima keragi bor uni? Avtomotors mana shu uzumni gaplashsak, yaxshi gaplashsak, yaxshi demaydi o'zi. Uzum, ha, uzum gaplashsak. Kurtoy tema o'zi. Ikki tizim quryapti, Kaspiyga o'xshagan. Har bitta sohadan to'g'ri kompaniya qilishyapti, servis qilishyapti. Misol, o'sha muddatli to'lovda bor, uzum nasiya, bankda bor, va hokazo. Mana uzum avto ham chiqdi, avto sotish. Lekin bu monopoliya emas, chunki bu sohada boshqa ham anvar ham bor. Kompaniyalar bor. PMI juda ham kuchli. PMI mana misol aytaman. Qanchadan beri bo'lganligi uchun. Kecha chiqqan o'sha Fintech report KPMG qildi bu narsani. KPMG zo'r auditorlik kompaniya hurmati bor. Juda ham yaxshi qilib berdi. И ko'rinib turibdiki, что клик bilan PMI ancha kattaroq hammasidan. Klik deb yoki PMI monopoliya demaysiz-ku. Umuman shu sohada ham itkanchi kanalda chiqarib bitta diagramma, pirogga o'xshagan pay deyishadi ingliz tilida. Ko'rsangiz, hammani ulushi juda ham kichkina edi. Ya'ni 15-20% atrofida ulushlar. Hech kimniki 50% emas. Bitta ham shunaqa kompaniya. Lekin masalan, klik monopoliya bo'lgan-ku oldin. Monopoliya bo'lgan? Da. Endi bir o'zi bo'lganda to'g'ri 2011 yilda topdi. Unda ham sindirishdi-ku. Unda ham payment bordi, lekin. Ha. Payne doim bo'lgan. Payne kartaga tashlab bo'ladi. Kartadan kartaga tashlash. Ha. Payne da unaqa emas edi-ku. Payne da nima telefon u bu narsa edi. Kartadan kartaga tashlash faqat klik orqali edi-ku. Endi demak faqat klik ishlab chiqdi, lekin bu narsaga ruxsat bo'ldi. Klikdan tasha degan gap haligacha qolib ketgan. Ibora bo'lib qolib ketgan. Ibora bo'lib qolib. Shunisi yaxshi, shunisi. Qizig'i yo'q qayerdan tashlashingiz. Prosta klikdan tasha deydi. Ha, menga aytishadi, masalan, klikim bormi? Qozog'ilarda kasbiy deb qo'yadi. Bu zo'r, bor, bu biznes shunga itilish kerak. Biznes shunga itilish kerak. Masalan, Pampers ham shunaqa bo'lgan. Pampers monopoliya emas-u, lekin Pampers bu brend nomi. Ha, yo'g'e? Ha, Pampers bu kompaniyaning nomi. Ha, seriozmi? Taglik-ku nomi o'zi. Taglik. Tovarni nomi Pampers ha? Yo, Jeep ham shunaqa, Jeep. Jeep bu mashinaning turi emas, bu aniq bitta firmaning nomi, marka.
O'sha uchun bu kompaniya shunga kserokopiya ham shu, kserox. Bu ham shunaqa. Ko'p-ko'p shunaqa namunalar bor. Klik juda ham yaxshi qildi, birinchi bo'lib chiqdi. O'sha uchun shunaqa bo'lib qoldi. Hammada qolib ketgan. Misol siz chiqqaningizda hozir boshqa narsa bo'lardi. O'sha uchun bu hammasi o'ziga bog'liq. Klik ham lekin. Bo'lay tovo, sizga aytaman, uzun monopoliya emas, Yandex ham monopoliya emas. Chunki o'sha qumita ham Yandexni monopoliyaga kiritmadi. Bozorda ustu mavqing, mavqiga ega kompaniyaga kiritildi, lekin monopoliyaga emas. Yaqinda soliq qo'mitasi telefondan chaqiradi, ko'p joylarda odamlar. Shunaqa ekan, shunaqa ekan. Soliq qo'mitasi qarshida polnisiya telefondan chaqirishadi. Men hayron qoldim. Men bilmasdim, bor. Bugun soliq ma'lumoti chop etdi. Bu ma'lumotni qarasam, birinchidan 100 ta agregator bor ekan bizlarda. Men 3 tasini tanirdim. Biz ham. Bunga hayron qoldim. Ikkinchidan 60% yoki 70% mi odamlarmi? Telefon orqali zakaz qil. Telefon qilib, mana shu kunga, mana shu joyga telefon chaqiring deb hech qanaqa ilova-pilova yo'q. Men juda ham hayron qoldim. Viloyatlarda juda ommalashib ketgan. Hozir masalan, bizga Yandex keldi-da, Qarshiga. Qarshiga hozir Yandex kelgan. Men borganimda bir endi ochilgan vaqti borganimda, masalan, taksida haydayotgan tanishlarimdan so'raganimda yomonlagandi. Yomon, arzon, ubu qilib. A odamlar yaxshilardi, maqtardi. Nimaga? Birinchidan arzon rostdan ham. Pastki vot 40%, 30% arzon tushadi. Sizga borayotgan joyingizga nisbatan. Ikkinchidan tushuntirib o'tirmaysiz. Ya'ni ozgina qoldi, tam ozroq yuring, chapga yuring, o'ngga yuring, tushuntirmaysiz. Chaqirganingizcha ham uslovnostilari yo'q. Qaysi ko'chada, asfaltingiz bo'lganmi ko'changiz, telefondan shoferni ozroq keling deb kutib, telefondan narsa qilib o'tirmaysiz. Просто вбивайте ko'rsatasiz, qayerdan qayergacha jim ketasiz dalishida. Даже телефон номеризда ham ko'rmaslik mumkin. Agarcha kerak bo'lib qolmasa. Endi odamlar, pользователи o'tayapti-da Yandex-ga. Kengayapti-da. Boyki telefon qilishda ham sindiryapti lekin Yandex. Endi agar o'shani hammasini sindirib yorsa, agar 100% bo'lib qolsa, o'shani gapirsa bo'ladi. Lekin hozir men o'sha soliq qo'mitasining chop etgan ma'lumotlariga qaradim. Даже близко emas de. Da. Yaqin emas ekan. Hali ancha bor lekin. Bir ikkita viloyatlarda Yandex'da ulushi 0. Qarshida 7 ta bor telefon qilayotgan joy, 7 tami, 6 ta. Ha, mahalliy servislar ancha kuchliroq mahalliy joylarda. Вот. Uzumga kelsak, misol uzum nasiyani olsak, muddatli to'lov. Alif nasiya bor. Alif bor, ancha yaxshi. Bor. Juda yaxshilari ko'proq. Ko'p. Bozor bu tarafdan juda ham kuchli. Yoki marketplace to'ladi, uzum market. Wildberries bor. Yandex o'zi ham ochdi hozir. Zudbol. Yandex yo'midi? Ha, Zudpay bor. Qaracha ko'p. Chaqnamoq bor. Wildberries ancha oldin kirganmi? Men sizmi? Ancha bo'lmadi. AliExpress ham hali hatto bor bizlarda. Bemalol kirib o'z kartaga qilsa bo'ladi. AliExpressda, ya'ni botda yuridik shaxs ham bor, ishlayotdi ham. Ish qilib juda ham qiziq, eta aksincha monopoliya emas, juda ham bir qiziq vaqt keldi edi. Marketplace, fintech va o'sha muddatli to'lov. Shu 3 ta soha juda ham qo'l. Muddatli rivojlanayotgan biznes yo'nalishi bizda shu fintech bo'lsa kerak edi. Fintech ham rostdan bizda juda ko'p yillikda, endi boshqalar ham aytadi, chet elga borib kelganlar ham bizda ancha yaxshi bo'ldi. Chunki masalan, anaqa bir kuni Pyatnitskiy marketing degan kanal bor, Akmal aka yozdilar-ku, telefonda faqat kartam yo'q, naqd bo'lib yo'q. Toshkentda yashash mumkinmi deb tipida o'ylab ko'rdim. Ular endi eksperiment qilib ketdilar. Men lekin shunaqa yashaganman. Yaqinda mana karta ochdirdim-da. Plastik kartam yo'qdan naqd faqat oylik kartaga tushardi. Men 3 oy 4 oydan beri shunaqa yashayapman. Kartam o'zi yo'q bunda. Bu vabshe ko'pchilik bilmaydi. Bu dahshat narsa bu-da. Hamma joyda anaqa P2P, magazinga borsangiz P2P, bu yoqqa borsangiz PayMe, bu yoqqa borsangiz Click. Uzum hamma joyda iloji bor-da. Taksiga ham hattoki endi hozirda tamakini ham boshqa sigaret pigaretni ham olsangiz bo'ladi-da. Naqdsiz yashayapman demoqchisiz. Naqd pul yo'q, plastik kartam ham yo'q edi. Endi kerak bo'lib qoldi. Bilasiz, bitta qiziq tarafi bor. Oldim, 10-15 yil oldim, biz majbur edik shunaqa yashashga. Naqdsiz yashashga. Lekin do'konlar ham qabul qilmasdi unda. To'g'ri, oylik 100% kartaga tushardi. Ko'chada bitta bankomat yo'q edi, bitta ham faqat mehmonxonalarda bor edi, u ham ishlamasdi, bor. Chang bosib yotardi. Iloji yo'qligidan 100% naqdsiz yashardik, lekin albatta Paynetga borib boshqa joyga borib abnal qilardik, 10% to'lardingiz. Ux, odam to'ldirardi. Lekin men bu P2P ham qaysidir ma'noda noto'g'ri iqtisod uchun teniyaviy ekonomikaga olib kelmaydimi? Chansalar chek bermaydi-ku baribir ko'p do'konlarda. Masalan, korzinka okey, korzinka har doim chek beradi. Qanaqa to'lov qilishidan qat'iy nazar. Anaqa emas, mumkin emas shekilli o'zi qonunan.
magazincha. Endi P2P deb menimcha siz kartadan kartaga emas, siz anuga yetyapsiz. Da, telefondan telefonga tashlaysiz. Joyda to'lov. Shunda bosasiz kompaniyaning nomini chiqib keladi. Clickdan payment ham o'zimda ham hammasida bor bu narsa. Shunda bosasiz joyda turib to'lab olasiz. Uni u ham bor, keyin mana plastik kartasiga tashlatib oladigan topib. Yoki QR kod, QR kod. Jismoniy shaxsni jismoniy shaxs. Yoki QR kod qo'yib qo'ygan bo'ladi. O'shanda to'laysiz. O'zini kartasi gapiraman. Anaqa u yuridik anaqasiga emas, MCZga emas. Yoki yaxtaga emas. To'xtayman. QR kod. Qara, ikki xil bor-da. P2P ham jismoniy shaxsdan jismoniy shaxsga kartasiga tashlaysan. Ikkinchisi bor, masalan, yozsang mana Kamolon bor. Kamolon deb yoz, anaqasini QR kodlasang Kamolon deb chiqadi o'zi. U legalmi? U unda chek beradi, unda hamma narsa ko'rinadi. Qarang, unda masalan, men bitta do'kon bor-da, men har doim kirib olardim narsa, i har doim u karta raqamini aytardi-da. Iman borganimdan keyin bir marta nima paymiydi nimasi turib qoldi. Nima deydi? Paymi bilan klikdi QR kodi. I shunga to'layin deydi-da. O'ziga shu to'laymasam shunga to'lay qoling deydi. I to'laganimda unda o'sha do'kon nomi chiqadi. Znach ularni ham nalogovoy kelib qo'y o'rnatib ketyaptimi-ki? Chunki unda o'sha aniq emas, balki o'zi qanaqadir men qachongacha soliqdan qochib yuraman itga o'xshab. Shaffof ishli odamga o'xshab deb. Tikda do'konda paydo bo'lgan ko'rdim-da. O'zi yaxshi bo'lgandir. Menimcha sekin yana bir saviyaga qaytyapmiz. Misol saviyasi bor bo'lgan tadbirkor soliqdan qochmaydi. Chunki tushunadi. Soliqdan agar hamma soliqdan qochsa, tasavvur qilaylik, hamma tadbirkor O'zbekistondagi bor tadbirkor hamma soliqdan bekinib qochyapti, bir amallab qilib. Kontrolga olishga harakat qiladi unda. O'zining qilishga harakat qiladi. Mana bu militsiya, mana bu tez yordam, mana bu uchuvchilar, maktab o'quvchilar, u qaysi pulga yashashadi? Agar hamma tasavvur qilaylik, hamma tadbirkor qochsa soliqdan. O'sha uchun o'sha ongli, ya'ni axloqiy burchi borligini tushunadigan tadbirkor to'laydi soliqni, qochishga harakat qilmaydi. Ertami kech baribir odam kelish kerak bu narsaga. Ya'ni saviyasi bor odam baribir ertami kech bu narsaga keladi. Endi hozir bizlarda afsuski vaziyat shunaqaki, soliqdan qochdim zo'rman deb yurishadi deb birikdi. Baxtanadi shu bilan. Bilasan, men davlat aldab yuribman. Soliq shuncha zo'r. I atrofdagilar uni unga havas ham qiladi. To'lab yurganini loham deb qo'yadi. Aslida gapirib tashlash kerak. O, sen tasavvur qilasanmi, soliqdan qochding. Hozir men seni bolangning maktabiga pul to'layapman deb nagli gapirish kerak-da. To'g'ri, to'g'ri. Soliqdan qochdimi, kim misol sendan o'g'irladi, mendan o'g'irladi nimadir o'g'irladi u odam. Bizlardan o'g'irladi. Lekin bizlarda shu nigadir nigadir emas bunga bir soliq siyosatini ham aloqasi soliq siyosati odamlarda ishonmasligi o'shani qaysi soliq qayerga ketyapti soliqlar teshik qop deb o'ylashadi qancha solsang baribir to'laydi men soliq to'layman u soliqni kimdir o'g'irlab ketadi degan tanqidiy qarashlar ham bor ya'ni o'zini nima aytsam-ki причиналары bor sabablari bor bu narsani to'g'ri o'sha uchun odamlarni yomonlash kerak emas bu yerda davlatdan yomonlash kerak emas shunaqa o'lib qoldi institutlarda baribir ayb bo'ladi ko'proq tizimda to'g'ri tizim boshidan o'lib qoldi katta katta odamlar aybdor bo'lmaydi o'zi misol banklar ham shunaqa banklarga ishonch juda ham past bizlarda juda ko'p odamlar pulni bankda emas cho'ntagida uyda dollarga qilib просто kartasida turadi yana boshqa narsa qiladi ish qilib bankka borib omonat ochmaydi ishonmayman dedi banka. Nima desa, bank ertaga yopilib ketadi, egasi bankda egasi qochib ketadi pullarimni olib. Aslida unaqa case bo'lmagan birorta lekin. Endi esimda yo'q, lekin pulni bermay qochib ketgan case yo'q menimcha. Hammasini qoplab beradi. Esimda yo'q, esimda yo'q. To'g'ri, davlat kafolatlaydi. Endi agar bu narsa omonat sifatida rasmiylashtirilmagan bo'lsa, boshqachasiga rasmiylashtirilgan bo'lsa, Turkiston bankdan shunaqa edi. Unda kafolatlanmaydi. Lekin men nima demoqchiman? Odamlar ham baribir sabab kelganda o'zi vaqtida balki 10-15 yil oldin sabab bo'lib qolgandir. Bank qanaqadir yopilib qolgan to'satdan. Misol kredit standart bor edi, Parvina bor edi. Turkiston nima bo'lgandi? Amir bank bor edi. Yo, o'tta juda ham boshqa uzun case. Uzun case, juda ham uzun bu. Alohida podkast qilish kerak Turkiston bank deb. O'qib ko'raman keyin bir. O'qib ko'ring, juda ham ko'p ma'lumot chiqdi internetda bu mavzuda. Lekin oson juda ko'p bank yopilgan bizda bormi? Ha, oldin bank ko'p yopilardi-da, o'shandan keyin odamlarni banklarga ishonchi yo'qolib qoldi. Hozir bank yopilgan yo'q. Lekin bu ishonchni tiklash uchun vaqt kerak bo'ladi. Bu yerda ham shunaqa soliq bilan. Ya'ni odamlar shunda qarayapti. Endi vaqtlar bo'lganda shunaqa. Soliq to'layman, qatga ketishini tushunmayapman. Chunki ko'cham uyimni yonidagi ko'cha qanaqa tishuv bo'lsa, qanaqa o'sha tishuv. Maktabim o'sha bolam borayotgan maktab remont qilinmagan hayotda biror marta ham. Bitta remontga pul so'rayapti. Ha, remontga bizdan pul so'rashyapti. Qani soliqim qatga ketyapti degan savollar berishyapti odamlar va o'shandan kelib chiqib qanaqadir ishonchsizlik ham
paydo bo'lib qoldi. Endi bu ishonchsizlikni yo'qotish qiyin bo'ladi, lekin shunga sekin-sekin kelyapmiz. Men guruhman o'zim. Tanishlarim bo'yicha juda ko'p tanish tadbirkorlarim bor. Soliq to'lashyapti. Shaffof, ochiq ishlashyapti, chunki nima uchun shunaqa qilyapsan deb savol bersangiz, aytyapti, "Men jamiyatning qismimanu. Men chetda yashamayapman-ku, vakuumda yashaganim yo'q" deyapti. To'layotgan soliqlar, mayli o'g'irlasin, boshqa narsa qilsin. Bu axloqiy qismida o'zi, lekin soliq to'lashdan tadbirkor anaqa bo'lish kerak-da. Soliq to'lamaslikdan ko'ra soliq to'lash unga udobniroq bo'lishi kerak o'zi. Shunaqasi ham bor, shunaqasi bor. Soliq to'layaptimi, uni oqsoqlash kerak. Uni misol, "Sen geroysan" deb ko'rsatish kerak. "Sen molodets, to'g'ri ish qilyapsan. U maqtanadigan ish." Shuna. Hozir bizlar shunaqa qilishyapti. Misol, anaqa tadbirkorlik reytingimi bir narsa qilishdi. Reytingi chiqdi-yu, zo'r narsa bo'ldi rostdan. Soliq to'layapsanmi? Hammasini vaqtida shaffof ochiq ishlayapsanmi? Kredit olishiga osonroq bo'lishi kerak yoki boshqa narsa. Ha, kredit qanaqadir har xil imtiyozlar berishyapti shularga. Qaysi ertaroq qaytarib beradi? Zo'r narsa, juda ham qulay narsa, ayniqsa katta kompaniyalarga. Shu taraf bu nima desam ekan, bu yaxshi yo'nalish. Shunga qarab ketish kerak. Ya'ni soliq to'lamaganlarni jazolash kerak emas. Aksincha, soliq to'layotganlarni rag'batlantirish kerak. Ular o'tib kelaveradi. To'g'ri. Keyin soliq to'lamagan odam shunday qaraydi: "Men soliq to'lamasdan ko'p narsa yo'qotganman-ku" deb soliq to'lashda boshlash kerak. Faqat shunaqasiga kimnidir jazolash, kimnidir qamoqqa o'tkazish, uni butilkaga o'tkazish, yana bir bola qilish bu yaxshi emas. Bu foyda bu aksincha bor, odam shunga qarab javob udar qilishni boshlaydi. Ani himoyali reaksiya degan narsa bor. Bu narsa yo'qolib qoladi. Shuning uchun faqat shu siz aytganingizdek, mana shu rag'batlantirsa, o'shanda o'xshab qolishi mumkin. Shunaqa o'zi iqtisodiyotda ham shunday rag'bat tizimi bor-u, o'shanga qarab. To'ppa-to'g'ri. Soliqlarda o'zining ham siyosati bor, proporsional bor, regressiv bor, progressiv bor. Qaranglar, mani tushunishimcha, vot малый бизнес bor, крупный бизнес и средний бизнес ham bor, ha? Shunaqa. Вот, sizda masalan shu o'rta biznes bo'yicha O'zbekistonga hech analiz qilib ko'rganmisiz? O'zbekistonga investitsiya olib kirmoqchi bo'lgan o'rta biznes nima, shu tadbirkorlar masalan bu yerga kelib qanaqa lokatsiyalarni tanlaydi, masalan hammasi Toshkentda atrofida yig'ilib qolganmi faqat yoki tam nima sababdan ketib qoladi ko'p? O'rta biznesda pul yo'q boshqa bozorga chiqish uchun. Faqat krupniy keladimi? To'ppa-to, boshqa bozorga chiqish juda ham katta investitsiyalar talab qiladi, chunki birinchi yil, deyarli birinchi yil foyda to'p ko'rmaysan, faqat o'sha zarar bilan ishlaysan. Krupniy deganda men gaz zavodlar, mana shularni tasavvur qilaveraman-da. Yo'q, misol qarayman, misol oxirgilar kim keldi? Men bu Magnum Qozog'istondan kirib keldi, do'konlar. Yoki Rossiyadan Magnit kirib keldi, Qirg'izistondan mana bu Kulikov degan yaqin qo'shnilardan kiryapti. Kichkina-kichkina katta kompaniya emas, Kulikov bu tort ishlab chiqaradi, gaz. Ha. Neftga umuman aloqasi yo'q. E'tibor bermagan ekan. Qirg'izistonlik kompaniya Qirg'izistonda paydo bo'lgan, Bishkekdan. Mana o'zimiz yaqin qo'shnilarimiz. Hech qanaqa uzoqdan kelgan yo'q ular. Qozog'istonda o'sha Magnum do'konlari, yana bu neft gaz aloqasi yo'q do'kon, supermarketlar tarmog'i. Har xil startaplar kirib kelyapti. To'g'ri, kirishyapti mana startaplar. Bir fit. Bu ham Qozog'istondagi One Fit. U Qozog'istondagi. Unaqalar ko'p. Misol Litro kirib keldi o'tgan yilda. U ham Qozog'istonda startapi. Jab puli ko'p emas, o'sha uchun sekin kirib, qanaqadir kichkina reklamasini qilib, ishni eplayapti bilan. Hammasi asosan Toshkentda. Lekin statistikasi yo'q. Hammasi asosan Toshkentda, to'g'ri aytasiz. Toshkentda eplashgan, chunki puli yetmayapti, boshqalarga chiqishga. Bundan tashqari, Toshkentda konkurentsiya kuchliroq emasmi boshqa hududlarga? To'ppa-to'ri. Yuz so'z aytasiz. Men ham agar misol hozir qanaqadir ish boshlaganda, vodiy shuncha aholi yashaydi. Toshkentda ishlamasdim. Toshkentda umuman yaqinlashmasdim. Toshkentga umuman qaramasdim. Aynan shu vodiyga boshqa Toshkentni xohlagan regionda bor. Infrastruktura nuqtai nazar borda, svet, gaz. To'g'ri, erta keladi lekin bari. U muammo nima desam ekan, u vaqtinchalik muammo. Bugun bor, ertaga yo'q. Lekin ertaga o'sha muammolar hal bo'lingandan keyin siz уже birinchi bo'lib turib olasiz. Klikka o'xshab, klik ham paydo bo'lganda info tuzilma hali boshqa narsa juda ham yo'q edi. Lekin hozir hammasi paydo bo'ldi, odamlar ham keldi. Klikni joydan qimlatish qiyin. Chunki уже egalab bo'ldi. Bo'tdan shunaqa bozorni egalab bo'ldi. Mana shuna qilardim. Bor Toshkent kirib kelsam biznesda Toshkentga emas. Qiyin. Umuman hech narsa yo'q bo'lgan joyga borgan. Umuman hech narsa yo'q bo'lgan to'g'ri. Biznes oson emas. Toshkentda o'zdagilar ham borgisi kelmaydi-ku nimagadir boshqa hududlarga juda kam. Biznes qiyin, biznes qiyin ish. U kuni bitta blogerni ko'rib qoldim YouTube'da. Shu o'zimiz o'zbek gapirayotibdi. Biznes unaqa bunaqa deb xuddi o'yin kulgidek gapirayotdi. Yana javobgarlikni sezmayapti. Uni eshitgan odam bor-u, biznesga qo'l uritadi.
biznesga uni sindirib tashlaydi. Odam sifatida ham, shaxs sifatida ham, tadbirkor sifatida ham o'ladi u odam. Ya'ni sim nima desam, axloqiy moralni o'lib qoladi. Uzoq muddatli maqsad qo'ymaydi, bir nima uchun? Nima uchun? Chunki nima dedi? Men YouTube'da ko'rdim, ani otamiz aytdi, biznes yuritish oson deb. A bu yerda qiyin ekan, unaqa bunaqa, ya'ni o'sha real hayot bilan to'qnashganda o'sha narsa tugadi. Aksincha aytish kerak, biznes bu qon va ter to'kish bo'ldi. Bundan qolgan narsa yo'q. Biznes juda ham qiyin. Agar oson biznes bo'layotgan bo'lsa, biznes emas u. U hobbi. Hobbi u g'alati narsa bor. Biznes qon va ter to'kasan, biznes pul topasan. Boshqa iloji yo'q. Biznes shunisi emas dedi. Masalan, Amazon-da. Amazon hozir dunyodagi eng katta kompaniyalardan biri. Juda ham rasmi bor. 99-yildami olingan Jeff Bezos o'tiribdi kichkina xonada. Soat 12-dami, 1-dami ishlayapti kompyuter, noutbukda. Bir o'zi, mana shu bitta odam bu Amazon kompaniyasi. Bir o'zi qanaqadir remont qilinmagan, qanaqadir eski Pentium 2-mi kompyuterda ishlayapti. 10-15 yil o'tdi, Jeff Bezos dunyodagi eng boy odam. Lekin nimadan boshlandi hammasi? O'sha 99-yilda soat ertalabgacha ishlab o'tirgani. O'tirgan bor o'sha Amazon bu kitoblar do'koni sifatida boshlangan. Kitoblarda o'sha nomlarini terib chiqqan kompyuterga, saytiga. Ya'ni biznes qiyin, biznes yuritish qiyin. O'sha uchun nima desam ekan, chiqish kerak. To'g'ri, viloyatlarda infrastruktura muammolari bor. Boshqa narsa bor, lekin bularda hammasi o'sha potensial foyda bilan qoplanadi. Ustida qoladi ham. O'sha uchun siz aytyapsizmi, masalan, taksi ham juda ham yaxshi misol bo'ldi bu. Taksilarda ham yaxshi startaplar ko'paygan, yaxshi o'zi. Yaxshi, agar Yandex, mana shu taksilar aytyapsizmi? Ular nima uchun paydo bo'ldi? Chunki Yandex bormagan edi-ki. Borgan bo'lsa, nomiga borgan. Talab bor, taklif qondirilmagan. Mana misol 7 ta kompaniya paydo bo'ldi shu orqali. Agar Yandex boshida kirib kelganda, qiyin, to'g'ri, lekin hozir misol Buxoroda aytyapsizmi, Yandexda unchalik kuchli emas, Qarshida. Hozir Qarshida nomer 1 bo'lardi. Agar Yandex boshida 5-6 yil borganda dedi. Hozir borganda endi qiyinroq bo'ladi. Ancha kengayapti u ham. Ancha kengayapti. Men aytmoqchimanki, hech narsa yo'q bo'lgandan, bo'lgan vaqtda borib biznesni boshlasangiz, o'sha vaqt eng zo'r vaqt. Eng juda ham qiyin bo'ladi, lekin shuning evaziga birinchi bo'lib olasiz. Yo'q, masalan, kirmoqchi bo'lib turib, kelib o'rganib kirmayman deb chiqib ketganlar emasmi? Albatta, bu ya. Kanalimda ham kuni yozdim, bitta og'ayin ham Rossiyada birga o'qiganmiz. O'sha urush boshlangandan keyin keldi-da Toshkentga. IT kompaniyasi bor. Chunshimcha o'sha mobil razrabotka bilan shug'ullanishadi, mobil telefonlarga. И то ilovalar emas, ichida qanaqadir to'lovlar bilan shug'ullanadi chunshim bo'yicha. Ish qilib keldi, qaradi, men bilan aloqaga chiqdi, men kelib qoldim, aylanam. O'zi juda yaqin o'rtog'im emas edi u. Shunchaki bitta fakultetda, bitta направленияда o'qiganmiz Moskvada. Ismida ham yo'q edi o'qiganimiz. Xo'p, mayli, keldi, mayli, aylandik, osh-bosh, как положено, mehmonga o'tkazdik. O'zbekcha mehmondo'stlik. Ha, oshlarga olib bordik, uda-suda, soqoqqa olib chiqdim, unaqa qildik, bu qildik. Qisqasi maqsadi nima edi? Botga qarash, agar yaxshi bo'lsa, ma'qul kelsa O'zbekiston botga kompaniyasini ko'chirish, chunki Rossiyada ish bo'lmay qoldi deyapti. Vizadan yopildik, Mastercard'dan yopildik, bizlarda asosiy pulimiz o'sha yerdan keladi. Bizlar, ya'ni qulimizni bog'lab qo'yishdi, bo'ldi. Rossiyada men qiladigan ishim yo'q men uchun deyapti, men ketishim kerak. Tanlayapman davlatni. Rossiyada o'sha Novgoroddami, Novgoroddan Moskvada 10-tami 15-ta ishchisi bor qo'lida. Qisqasi 20 kishiga kompaniya quraman deyapti. Qani qaraylik-chi deb rosa aylantirdim, rosa qidirdim, tuda-suda qildim. 2 oyma yashadi deb o'tdi, kvartira yechdi, puli bor, hammasi bor. Qisqasi nima bilan tugadi? Mana siz aytayotgan o'rta tadbirkor, 20 ta ishchisi bor, lekin aylanmasi yaxshi. Chunki 20 ta programmist bu ko'p narsa qila oladi. Ha. Bu juda ham bir jiddiy narsa. Ish qilib qaradi, ketvordi. Keyin aloqaga chiqib, nima, qayerga ketding, nima qilasan? Ochasanmi kompaniya desam, yo'q deyapti. Armeniyaga ketdim dedi, Yerevan ham yo'qmadi dedi. Keyin Serbiyaga ketdim, Belgradda ochdim dedi kompaniya. Endi Serbiyada yashayman deyapti. Endi Rossiyada fuqarolarda shunaqa pasport, vizasiz ketaveradi xohlagan davlatga. Deyarli ko'p davlatlarga. Ish qilib Serbiyada yashayapti. Mana shu 5 ta 20 ta programmistdan Serbiyaga ko'chib ketdi. Nima uchun Serbiyaga, nima uchun Toshkentga emas desangiz, chunki bizlarga kerak edi-da 20 ta programmist. Shunaqa. Bizlarga xalaqit bermasdi.
kompaniya. Bizlarga misol shu kompaniya agar bizlar ko'chib kelganda, shu o'rtog'imni kompaniyasi misol arenda bino olardi. Уже пульды. Уже сока, айланмас пайда болды. Инвестиция кіртарды, чүнкі пулы бар. Ойлик, бұдты мысал, қана қадыр, 20 адам енді бұл бар бір етішмейді, кенге айтыр іш керей. Одам оларды. Одам оларды. Ишке ойқыларды. Құра олды оларды ішке, грубо говоря, купол еткенді, хотя бы. Бош қанарстан оларды. Іш қылып, кен салық тұларды. Чүнкі бұдты юридик шақс очы, мұсу Тошкен бюджетіге келерді, де уже пул. Toshkent byudjetiga kelardi, chetga ketib qolmasdi. Spetsialist yetishtirishi ham mumkin de keyincha. To'g'ri, bir dvij bo'lardi da. Qana, to'g'ri, misol mashin o'zimiz. Mutaxassis yetishtirishi mumkin de. Qanaqada junior o'sha programmistlarni olib, sekin-sekin seniorgacha ustarardi balkim. Qilib ko'p narsa qilsa bo'lardi. Shunaqa namunalar ham bor bizlarda, qilishyapti shunaqa kompaniya. Lekin bittaga ko'p bo'lardi-da shunaqa kompaniya. Nimaga kirmayapti shunda? Kirmagani qisqasi shahar yo'qmagan. Ya'ni aytayotdiki o'qati zo'r. Post yozuv dedi. Ha, o'qati zo'r dedi. O'qati, men unaqa shuna o'qati yemagan. Odamlar bebaho dedi. Shu o'zbekistonliklar, odamlar eng yoqqan odamlar shu, juda ham ochiq, juda ham bir samimiy odamlar ekansanlar deyapti. Menga juda ham yoqdi dedi. Lekin dedi, shaharda yashab bo'lmaydi dedi. Shaharda men misol topaman deyapti o'zimga ofis. Yaxshi ham ofislar ko'p deyapti. Toshkentda men qarab chiqdim, zo'r ofislar bor. Именно A-klassda qidiryapti. O'zi ofislar bor, narx ham to'g'ri kelyapti, internet hammasi menga to'g'ri kelyapti, zo'r kvartira ham topdim dedi, ana shu Oybek metroning yonida. Hammasi zo'r, lekin dedi, ish bilan uyda atrofi o'rtasida ham vaqt bor-ku dedi. Men ishdan chiqib nima qilishim kerak deyapti. Uyga borib uxlashim kerakmi? Yo'q. Men ko'chaga chiqib aylangim kelyapti. Meni sayr qilgim kelyapti, dam olgim kelyapti-da, endi klublarda emas, oddiy. Oddiy xiyobon yo'q deyapti-da. Misol butun Toshkent bo'yicha bitta xiyobon bor. O'sha Amir Temur xiyoboni bo'ldi. Ya'ni attraksion yo'q bo'lgan narsalar. O'sha yonidagi kosmonavtlar metrosida, o'sha Tsundu yonidagi xiyobonga bordim dedi. U nimasini ke, mani velosiped urib ketay dedi. Ha, hamma samokat velosiped yuradi. 4 kishilimi, 5 kishilimi samokat velosiped bu o'sha urib ketay dedi. Qanaqadir musiqa pusiqa bo'lib yotibdi, ish qilib, men tinchgina tabiatda davom olmoqchiman dedi ishdan keyin. Men o'rganib qolganman bu narsaga. Butun dunyoda shunaqa dedi. Botanika ham 5 dan keyin yopiladi. Ha, endi botanika etgan borish kerak-da, maqsadli borish kerak. Yopiladi ham, maqsadga maqsad qisqasi uy bilan hayo masalan keyin ish o'rtasida ham qanaqadir joy bo'lish kerak dedi. Bu xordiqda sotsiologiyada bu third place deyiladi, 3-chi joy. 3-chi joy, ya'ni uy ish va qanaqadir 3-chi joy bo'lish kerak edi. 3-chi joy yo'q deyapti Toshkentda. Men nima desam ekan, buni ustiga mana shu jamoat transportdan menga yoqmaydi deyapti. To'g'ri, Moskvadan keyin jamoat transport Toshkentniki juda ham bir qimbaqal. Ish qilib, hayot o'sha oylik va choyxona bilan boshqacha yashar ekan, a? Chegaralanmaydi deyapti-da. Uy, ish, uy, ish, uy masalan qanaqadir. Rostdan mana hayron qoldim, nima? Nima gapchilik davom? Biz shunaqa yashaymiz. Ya nima kerak bo'ladi? Pul topish kerak bo'ldi. Parkda yam pul olish kerak. Park, qanaqadir tabiat, velosiped urib ketdi, norozi bo'ldi. Nima aylangin kelsa bormi? Shu yerda men G'afurbayga bordim. Men G'afurg'ulon parkidan oldida turaman. Shunaqa dangir dungirdan beradi, ayol ko'kishi guli chiqqan vaqtda 2 hafta ko'kishi guli deyishtirdim bor-ku, portorda. Park bo'lmasa-da, daraxtlar, suv bor. Diskoteka yo'q. Bor, bor, monopoliyani mashinam yo'qligi uchun tushunmadim dedingiz-ku. Menda ham mashinam yo'q, lekin mashina monopoliya yomon, ya monopoliya yomon bu xabarda prosta O'zavto Motors mana mana yuzaki yetdi. Ha, monopoliya yomon, iqtisodiy bilimlar tomonidan sun'iy monopoliya yomon bu, kerak emas. Xalqqa zarar deblar, lekin talamga qanchalik menga his qilishim deb ko'rdimda bir kun. Shu bitta bank zo'r kredit chiqardi, 2-3ta. Ikkita bank zo'r kredit chiqardi. Boshlanish to'lovi kam, foizi ham kam. Juda udobni anaqalari. Keyin kirib ko'rayapman-da. Mashinani kirib ko'talamoqchiman endi. Pulini ko'rib kalkulyatorga solib ko'rayapman zo'rda. Lekin qarayman, masalan, допустим, Cobalt 140 million, 130 million shunaqa. Onyx 160 million ekan. 160 million turibdi. Okay, 160 millionga yaxshi kredit chiqibdi. Oyiga 3 million 900 ming ham tushibdi 5 yilga. Zo'rda. Normal ko'rayapti. Shunaqa kirayapman, lekin Onyx anaqa ekan, mexanika ekan. Avtomat korobka emas, mexanika. Lekin Onyx'i yomonlayapti, hamma bo'lmaydi, anaqa tunuka bir narsa debdi. Shunaqa payt bilmaganda, masalan, boshqa kompaniya bo'lsa, deylikki, xuddi shu narxga kredit olsangiz bo'lardi-da, misol uchun. Boshqa tanlov bo'lgan, boshqa mashina bo'lganda yaxshiroq. Misol uchun, qayerda masalan, o'g'ri aytdim-da. Yo, to'g'ri aytyapsiz. Men aytganim, lekin men aytganim, bu hazil edi. Aslida men ham
hamma his etadi monopoliyani. Mashina bormi, mashinasi yo'q. Misol menda mashina yo'q chunki men o'sha g'oyaviy tarafdan mashinadan voz kechganman. Oson bo'ladi. Xohlagan mashina olsam bo'ladi, lekin men nima desam ekan o'sha ekologiya tarafdan voz kechganman. Ya'ni men endi tabiatni qutqara olmasam ham, хотя бы o'zimni o'shanda anu unga kelayotgan zararimni kamaytiray degan ma'noda qilganman. Endi bu juda ham kichkina narsa. Umuman absolyut zararni kamaytirib bo'lmaydi-yu. Optimist odamman dedilar-yu. Ha, lekin harakat qilsa bo'ladi. Ha, ha, men kamroq zarar keltiraman deb o'zimni nima qilsam ekan degan fikr menga yoqyapti bu narsa. Fikr. O'sha tarafdan men mashina haydamayman. Anu. Sotib olmaysiz, to'g'ri. Ha, ha, unaqa yo'q, faqat taksida. Chunki taksi masalan yaqinda Yandex elektrokar chiqarar ekan, faqat o'shanda yuraman, bor-ku. Yaxshi ham chiqadi shunaqangi. Elektrokar temasi ham salgina sportnida. To'g'ri, to'g'ri. Uni batareyani qatga qilish kerak. O'sha litiyni batareya u umuman nima desam ekan, tabiatni o'ldirib yuborish mumkin dunyoda. Elektrda qanaqa qazib olishimiz bor bizda. To'g'ri, to'g'ri. O'sha elektr ko'mir, ko'mir yoqib qatsak elektrni. O'sha anu kobalt bor-ku, kobalt mos emas o'sha anu. Metal. Metal. Qishda ko'rdik-ku nima bo'lib ketganini, Toshkentning o'zida tepasida. To'g'ri, to'g'ri. Bu juda bir sportni anu narsa ta'olaman, lekin mana shu benzinimiz paqir-paqir qilib qop-qora butun chiqarayotganligidan agar qaraganda hozir va keyin kamroq to'g'ri bu narsa, chunki misol klimatik o'zgarishlar po fakti bor-da bu narsa, buni tan olmas texnologiya Tramp emasmiz yo'q. Bo'ldi. Monopoliya aytganim men his qilaman, hamma his qiladi. Monopoliya juda siz keltirgan misol juda ham yaxshi. Juda ham bir yaqqol ko'rsatib beryapti-da monopoliya yomonligini. O'shada men ko'rinda menga meni boshlagim kelyapti misol uchun. Endi kobil chiqishini kutamanmi? Mancha bor-ku, men shunchaki bor-ku. Bu narsada mancha o'tib bo'lganman. 2009 yilda BBUS BB nuqta degan sayti bosh muharriri edim. O'sha vaqtda internetda 10-15 saytida bittasi menga edi. O'sha BBUS sayti muharriri edim. O'sha avtobozor haqida yozardik, avtomashina haqida yozardik. Endi yosh kattalar eslab qolishi mumkin. Har yakshanba kuni Sergeliga chiqib rasmga olardim-da mashinalarni, keyin dushanba kuni chiqarardim. Mana Sergeli bozordagi mashinalarning narxi shunaqa deb. Qisqasi, zo'r sayt bo'lgan ekan. Zo'r edi o'sha vaqtda, juda ham bir anu ommabop edi. Qisqasi, men o'sha vaqtda juda ham yaqin olardim o'sha mavzuni, monopoliya mavzuni. Qarasam, o'sha vaqtda bilasizmi, import umman yo'q edi-da, umman yo'q edi. Faqat eski sovet vaqtidagi Jigulilar va hozirgidek o'sha vaqtdagi Tiko Damaslar, Matizlar, Sparklar. U hozir mayli, хотя бы Malibu boshqa narsa bor. O'sha vaqtda unaqa premiyalni mashina ham yo'q edi. Bozor juda ham anu. Shu uchun Gentra nima katta bolalarni ko'p ketgan ekan. Ha, ha, bozor juda ham qashshoq edi. Qashshoq edi bozor. O'shani juda ham jahlim chiqardim, chunki men bu narsani ko'rardim-da. Yozardim, boshqa narsa qilardim ham endi harakati borligicha. Shunday qilib 1-2-3 yil yozgandirman bora. Nima desa, vikrit qilganman-da. Ya'ni hammadan ko'proq quyib qolganman. Cho'chib qilgan ekansiz. Ha, yozganman, yozganman, qarasam natija bu yo'q-da. Men tushundimki, faqat o'zimni o'zim zaharlayapman, bo'ldi shu gap bilan. Bu narsadan balki har xil odamlar o'tishi kerak. Menimcha, men o'tib bo'lganman, shuning uchun monopoliya haqida gap ketganda men yomon deb qo'yaman, bo'ldi, lekin unaqa jano baqir-chaqir qilib, to'g'ri, makro temaga kuchi yetmaydigan joyga aralashish. Ha, ha, chunki men shuni o'zimga juda ham yaqin olardim-da o'sha vaqtda. Men 18-19 yoshli bola edim. Juda ham yaqin olardim o'zimga, siqilib unaqa anu sigaret chekib yurardim shu atrofida. Yo, qarayman, shuncha yozaman. Befarq bo'ldi-da, hech kim anu monopoliya tugamayapti. Qanaqasiga nima bu tugash kerak-ku yozganimga. Shunaqa ma'noda. Qarasam bolam miyasiga beradi dozori. Qarasam tugamayapti. Keyin albatta o'zimga siqilishni boshladim-da, chunki bilan yaxshi pozitsiya. Dang. Ya, mana shu pozitsiyani butun O'zbekiston jurnalistikasiga o'rganishimiz kerak da. Hamma mehmondan nimadir olinsa bo'ladi o'zi. Yo, endi bo'lsa bu monopoliya haqida yozish kerak emas deyotganim yo'q. Mana shu yozdiraman. Yozish kerak, ichish kerak, har doim ishlatish kerak odamlarga. Monopoliya bu yomon, monopoliya bu yomon. Mana shunaqangi nima desam ekan, monopoliya yaxshi degan odamlarga qarshi turib berish kerak. No, argument uchun argument bilan qilish kerak-da. Просто так популизм uchun gapirsiz, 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 bu tema bo'lib qoladi. Buni ustiga bitta mavzuni, misol monopoliyadan tashqari ko'p qiziq mavzular turibdi-da. Ularni problemamiz ko'p. Ularni unutib bitta mavzuga yopish bu noto'g'ri. Ularga boshqa mavzularga nima desam ekan, bu nohaqlik bo'lib qolyapti-da, chunki boshqa ham dolzarb mavzular ham bor. Keling, monopoliyani absurdat qilaylik, to'g'ri. Lekin boshqa mavzularni ham chetda qoldiramiz. Bu ham masalan qaysidir ma'noda media ham biznes-ku.
и даже уша блогинг ам дейлиг, уша талаб таклиф иқтисодиёт базавий нимаси бўлади? Шунақа, шунақа. Чунки масалан кўчада менда ҳам бўлган, ман дейлик журналистман дирдим. Нимага ман УзАвтодан ёзмайсан дейди-да? Қайдан биласиз ёзмасликимни дейман. Ёзмайман. Ну, вот қайдан биласиз ёзаман юқми? Эй, ҳам ёзишади-ку. Ҳама жой УзАвтодан бўлиб-ди, кўтсам, эй, сан ҳам ёз, қара гапирмайсанми, мана шунақа-да? Журналистмисан, қилмайсанми дейди-да? Яъни одам бирорта кўчадаги шу одамга кўпчилиги масалан юринг deylik yoki viloyatlarga bor, jurnalistman, blogerman, biznes haqida yozaman, iqtisod haqida yozaman de, sizdan so'raydi. UzAuto haqida nima deysiz? UzAuto haqida. Menda shunaqa, menga bitishadi. Ya'ni talab o'sha taklifda hisobam har doim menga tepardi, iqtisodiyot vazirligi nimasi men yodlab olganman, talab taklifni nima keltirib chiqaradi. Media ham bozorda xohlaymizmi yo'qmi? Shu monopoliyaga mavzularga talab juda ham baland, bu fakt. Yomon tomon populizm bo'lib ketishi. Nima desam ekan, monopoliya haqida monopoliya emas, mashina temasi bo'lgan uchun. Mashina temasi, monopoliya. Chunki mashina bizda anaqa Maslow piramidasini bir o'rtasida bir 5 kam emas, 3 tada, 3-da turadi. Shu mashina bo'lishi kerak har bitta odamda deganda, o'shaning uchun. Uzunda, bolalarimda keyin bo'lmasa ham, menda mashina bo'lishi kerak degan ma'nogacha ham borib qoladi. Endi bu nima desam ekan, shunaqa shunaqa. Tushunarli. Qanaqa o'tishimiz kerak faqat. Oilasi qanaqa ekansa yaxshi yashaydi, mashina bor deydi-ku. Yoki sochilikka borsa, nima ish qiladi desa, ish qiladi, mashina bor deydi. Tip, uje status. Mana shuncha mashina olaman desam. Yo, monopoliya bu yomon, yo bir marta aytib qo'yaman. Monopoliya men ishonaman tugaydi monopoliya. Ertami kech tugaydi. Chunki misol mashina jahon savdo tashkilotiga kirmoqchimiz. Mana bugun prezident shu haqida gapirdi. Bu yani xohlaymizmi yo'q ketish kerak bo'ladi. Jiddiy bu narsa. Etga kirgandan keyin bo'ldi, monopoliya ish monopoliya qolmaydi. Bizlar bozorimizni ular uchun ochamiz, ular bozorni bizlar uchun ochadi. Aka hali ber bo'layotganga o'xshamaydi lekin. Yo'q, sekin-sekin kelyapmiz, nima uchun? Kamida 10 yil. Ya, hozir bo'lgan narsalarni ham masalan hech kim tasavvur qilmasdi. Masalan, O'zbekistonda fintech bunaqa bo'ladi deb. O'zbekistonda shuncha elektrokar borligini kim tasavvur qilardi? Ularga ochiq-ku, mana olib kira olgan xohlagan. Просто это jahon savdo nomasidagi har bir davlatda o'zining talabi bor-da. To'g'ri, to'g'ri. Etki O'zbekiston 20 yildan beri kirmoqchi. Bajargiz keladimi bizangilar yo'qmi har bittasini talab. Lekin shunga qarab ketyapmiz-da, misol u kuni o'sha anchagina qonunlarni shunga qarab moslashtirdi. Xususiylashtirish boshlandi katta endi qilishadi men bilmadim, ommaviy savdoga chiqariladigan juda katta mulklarni chiqarib tashadi lekin. Men nima demoqchimanki, ha, men nima demoqchi monopoliya bu nima desam ekan, ko'p yashaydigan narsa emas. Prinsipi ko'p yashaydigan narsa. Prinsipi ko'p yashaydigan, u o'lish kerak baribir, ertami kechmi. Endi nima desam ekan, bugun emas, ertaga o'ladi. Chunki uzoq muddatda uzun-uzun yasholmaydi. Biz uni ko'ramizmi yo'qmi bu o'zi boshqa masala. Ha, qanayda ko'rsak, endi men xursand bo'lardim agar shu monopoliya o'lishini ko'rsak bizlar. Lekin uzun-uzun yeyotgan narsa-da bu. U nima desam ekan, uzun-uzun yeb-yeb-yeb-yeb oxirida yovib qoladi. Bu nima? Bu tabiatga, iqtisodiyot qonunlariga qarshi narsa monopoliya. O'sha uchun bu tabiatga va iqtisodiyot qonunlariga qarshi bo'lgan narsa yasholmaydi dunyoda. Bu ish mumkin emas buni yashash. Hozir bu o'sha qanaqadir antilogichni yashayotdi-da monopoliya. O'zi tabiatda bo'lishi kerak. Chunki davlat egasida. Agar xususiy bo'lganda davno nimada qotirishdi. To'g'ri, Sony uni o'sha turishibdi, bor-ku. Qo'yib yuborsa monopoliya to'kilib ketadi bir kunda. Kompaniya deyotganim yo'q, monopoliya deyapman. Kompaniya, menimcha endi avtomotors hali bu yer to'kilmasa kerak. Chunki shuncha yildan beri nima desam ekan, ulgurib oldi-da qurishdi o'zini. Har bitta anu qaysidir qishloqqa borsangiz, avtomotorsda tushunadigan ustoz chiqadi o'sha yerda. Misol tasavvur qilaylik, BMW kirib kelyapti ertaga. To'g'ri. Zapchasti ham problemada uni. Zapchasti ham boshqa. Bu narsaning o'zgarishiga ancha bor. Endi bizlar ko'rib qolsak, bu narsa yaxshi bo'lardi, xursand bo'lardi. Endi buni ham sabab bor, chunki faqat UzAvtodan mashinani sotilganda. Ha, endi o'lsam bo'lar ekan deb o'lardim-da. Monopoliya tugashini ko'rdim. Endi ko'rdim. Ha, endi hammasini ko'rdim bu hayotda. UzAvtodan iloji yo'q narsani ham ko'rdim. UzAvtodan tugatilsa, rostdan ham shunaqa bo'lsa kerak, ko'pchilikda. Qaraymiz endi, qaraymiz. Yaxshi, mana shu Temur Malik akadan shu optimistroq, tez pozitivroq bo'lishni o'rganish kerak to'g'risi. Anaqa pessimist bo'lish uchun, sabab ko'p. Lekin optimist bo'lish uchun sabablar kam va o'shani topish qiyinroq. Bu meni ko'rishimcha, meni dunyo qarashim bo'yicha, endi boshqalarga ham tavsiya qilmayman, lekin shunaqa o'ylab ko'ring, balki mos kelib qolar. Agar maqsad qo'ysa, bu hayotda qiyin, katta-katta maqsadlar qo'yish kerak. Pessimist bo'lish oson, optimist bo'lish qiyin.
xuddi bu ham shunaqa-da. Zo'r futbolchi bo'lish qiyin, yomon futbolchi bo'lish oson. Qiyin narsaga intilinglar-da. Qiyin narsaga intilish kerak. Ya'ni balkim ertaga optimist bo'lib qolish osongina bo'lib qolsa, pessimist bo'lib ketaman. Bilmadim. Balki ertaga. Lekin hozir misol bu narsani ko'ra olmadim. Men ham chunki balki men bu narsadan o'tganmandir уже. Juda ham o'sha anu yunusizki maksimalizm degan narsa bor. Rosa pessimist edim bu hayot. Sizda hali ham bor-da. Menimcha biz endi o'tganmizda, mana shu. Endi yosh bor, hayot tajribasi bor. O'sha uchun agar misol chet elga chiqib kelib, chet elda yashash imkoniyati bor bo'lsa, foydalaning. Juda ham yaxshi. Dunyo qarashdi. Anchagina anu bir tekislab qo'yar ekan joyiga borib, boshqa odamlarda hayotini, boshqa odamlar madaniyatini ko'rganingizdan keyin bir ularning tashvishlari xolisroq bo'lib qolar ekan. Bor xolisroq va tinchliroq bo'lib qolar ekan siz. Ularning tashvishlari, ularni nima qiynayotganini ko'rsangiz, keyin o'zingizni bilan solishtirsangiz, anchagina bir nima dunyo qarash bo'l joyda qimillar ekan borib. O'zbekchani oldindan bilganmisiz? Hozir yomonlashganmi yoki o'rgandingizmi? O'rganganman o'zbekchani. Dahshat o'rgansizlar. Haligacha mana qiynalib gapiraman, lekin iloji bor bo'lsa o'zbekchada imenna adabiy tilda gapirishga harakat qilaman. Yo'q, ancha yaxshi, lekin men qancha vaqt ketgan o'rganing? Sal bundan 10-15 yil ketgan. Yomonroq darajada kutgandim, to'g'risi. Podkast sanagan paytda. Yo'q, aslida mana shu o'zbek tilidagi kanalni yuritish maqsadidan biri o'sha o'zbek tilini mukammal daryoga o'sha uchun boradim ishlashga. O'zbekcha o'rganish. Ha, chunki bu katta ma'lumot vositasi. Endi o'zbek tilini zo'r biladigan odamlar bo'lish kerak deb bordim. Rostdan shunaqa ekan. O'shalardan ko'p narsani bilib oldim. Anchagina adabiy tilda o'zbek tilida yozishdi. Juda ham bir yordam zo'r bo'ldi ustoz. Yaxshi yozasiz. Hozir ham. Mendan yaxshi yozasiz, qolasan. Yo, hozir yordam beradigan odam bor, tekshiradigan odam bor. Imlosini tekshiryapti. Imloda hali ham o'sha anu xq bilan rosa farq yo'q. Men hali ham qiynalaman. Men ham bilmayman u. Q bilan qana farqiga borish osonroq bo'ldi. Lekin mana bu xx nima uchun shunday? Men rus maktabida prosta o'qiganman, universitetda ham rus o'qigan, litsey ham boshqa shunaqa, shuning uchun men hali ham qiynalaman aka. Men anaqa qilib xdima bar farqiga bormayman. Yana bitta. Yo, men shu o'zbek tilini o'rganish men o'ta xursandman-da, chunki agar o'zbekchani bilmaganingizda siz bilan biz o'tirmasak, gaplasha olmasak, kommunikatsiyamiz endi bo'lishi mumkin edi. Podkast olmasdik-da, o'zimiz o'tirib qayerdir gaplashishimiz mumkin edi. Men ko'rayotgan bir 100 ta odam ko'rmasdi. Informatsiya bo'lisha olmasdik. Men biznesga taalluqli o'sha mavzuga qarab kameraga aytaman. Agar qanaqa deb biznes qidirayotgan bo'lsangiz, qiziq biznes o'zbek tilini o'rgatadigan bitta kurslar haqida o'ylab ko'ring. Yo'q, talab juda ham kuchli. O'zbek tilini o'rganishni istagan odam juda ham ko'p. Lekin men o'zim borib ko'rganman u kurslarda. O'zbek tilini o'rgataman degan odamlar yoniga borsangiz, o'zi tushunmaydi o'zbek tilini. Ya'ni o'zbek tilini o'rgatadigan odamlar kam. Bu anuda yaxshi biznes qilsa bo'ladi. Hozir juda ko'p chet elliklar keldi. Juda ham ko'p relokantlar, boshqa narsalar keldi, ularni ishi uchun o'zbek tili kerak. Lekin o'sha o'zbek tilini o'rgatadigan markazlarga borsa, umuman yetib qochib ketish kerak edi. Bitta yaxshi o'zbek tilini o'rgatadigan bitta o'quv markazi ochsangiz, klientlaringiz odam bo'lib eshikni yonida talpa bo'lib turadi. Iltimos, meni kirgizing deb, istagan pulingizni beraman deb. Shunaqangi talab kuchli, taklif rostdan yaxshi biznes. Yo'q, O'zbekistonda ingliz tilini o'qitadigan odamlar tiqilib ketgan. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. O'zbek tilini o'qitadigan odamlar. Paradoks. Hamma specialist pa angliskumi yozuk, minglab odamlar. Yana keyin chiqib nolaymiz. Ruscha gapirasizlar, o'zbekcha gapirmaysizlar. O'zbek tilini qilmaysizlar, demoqchimisizlar deb. O'sha uchun bironda pragmatik odam qarayotgan bo'lsa, tavsiyam bu narsadan yaxshisoq qilsa bo'ladi. Lekin joyiga qo'yib olish kerak, chunki o'quv markazi ko'p. Shunchaki ko'chadan odamni olib, men o'zbek tilini o'rgatgan deb qo'yishyapti. Lekin pedagog именно pedagog kerak bo'ldi. Ya'ni qanaqadir sistemli narsa bo'lish kerak deb bo'ldi. Darslik bo'lish kerak, yaxshiroq. Tizimli o'zbek tilini tizimli o'rgatish. O'zbek tilini masalan rus zabonlariga o'rgatilish uchun darslik, shunga o'xshagan narsa bo'lish kerak. Shunaqa. I natijasi bilan qanaqadir bir zamonaviy bo'lish kerak. Shunchaki men kitobni yo'lib qo'yib, men buni o'qimasdi. Qanaqadir interaktiv bo'lish kerak bu narsa. Ingliz tilida ham minglab darsliklar bor o'rganish uchun. Ha. Shunaqa bo'lish kerak bizda. Ingliz tilidan gap yo'q. Ingliz tilini zo'r o'qitishyapti O'zbekistonda borib. O'zbek tilini ham bir kun shunaqa qilib o'rgatishar degan umiddaman. Men borib AQShda ham o'rganishim. Yozib olardim borib o'zimda. Ha. Men misol birinchi klient bo'laman. Birinchi klient borib o'tirib olaman, o'rgating misol o'zbek tilida fikrlashdi.
Men hazır ustulda fikirlab, kellende tercüme kılıp sizge gapir olman de. Cüddeyen bu adamda anı kıynap taşa oldu bu nersi. Biz dost tel organış o zaman kıyın. Benim Rus Suleyman ne çildim bir organ almayayım. Ha. Lekin, nümaysam iken, Rus Suleyman bu çeyim şu an bence. Ungeyim, belki yakışı okul merkezi içmeye etkendir bizlerdi. Ha, mersi şu taraftan karış geliyor. Boru, muamma bu bir taraftan karasın muamma. İkinci taraftan karasın bu imkaniyat buladı. Muammo borchada imkoniyat qidirish kerak edi. Har bitta muammo bu kimdir uchun imkoniyat. Faqat tanlashing kerak. Sen bo'lasanmi o'sha odam yo'qmi? Eng yaxshi bizneslar o'zi odamlarga ko'proq nima deydi? Odamlarning hayotini yaxshilaydigan bizneslar bo'ladi-da hammasi. Anaqa nima deydi? Hayotini yaxshilaydigan bizneslar doim eng zo'ri bo'ladi. Mana Amazon ham hamma narsani olib kelish juda ham ko'p qulaylik olib kelgani uchun eng zo'r biznes. O'zim ham mana bekor emas-da. Men ham o'zimdan har kuni nimadir zakaz qilaman-da. Chunki hamma narsani to'lash ham oson, anaqasi ham olib kelib berish ham oson. Xuddi shunaqada odamlarga foyda keltiradigan biznes doim yaxshi, katta biznes bo'ladi, yaxshi yo'lga qo'yiladi. Hayotini oson qiladigan biznes. Hayotni osonlashtiradigan. Konkretni misol. Ideya shunaqa bo'lsa, bu bemalol hech narsadan qo'rqmasligi mumkin o'sha odam bor, o'sha biznesni yuritgan odam raqobatlikdan, boshqa narsadan har tomonlama zo'rda, anaqa axloqiy tomondan ham odamlarga foyda ham kerak deysiz, pul ham topayapman shundan deysiz. Bu ideal, bu ideal. Bor qanday shunaqa tushib qolsa ham odamlarga foyda, ham soqqa o'ziga olib kelsa, mana shu oltin sechenie deyishadi. Vanfitga o'xshaganroq misol uchun. Vanfit ham ideasi shunaqa-ku, odamlarni sog'lomlashtiradi, misol sport bilan shug'ullanish hammaga kerak, takida kerak. U ideasi zo'r, soqqa ham qiladi-da. Opa, rahmat chaqirganlaringiz. Demak, aka, katta rahmat podkast uchun. 2 soat boshingiz og'ritdik ozgina. No, vaqt tez o'tdi. Sizlarga ham shirkatcha kim ko'rayotgan bo'lsa rahmat. Bu mavzuni bu yoqacha ko'rishinglarni to'g'risi, hech kim siz ham ko'rsangiz kerak. Yo'q. Lekin ko'rganlardan minnatdormiz. Respekt, bor, respekt. Kommentariy yozinglar, yana kimlarni chaqiraylik. Plus Abdush deb yozib qo'yinglar oxirini ko'rganlar. Ha, o'zbek tilim uchun oldindan uzr, agar xato qilgan bo'lsa, ko'p xato qildim, sezdim, bor. Bilmay deyman deb boshqacha aytsam bo'ladi shu gapni deb. O'zi kechib qoldi, o'sha uchun biz ham o'zimiz ba'zida rus tilini ishlatamiz. Men ruschada gapirganimda qancha yaxshi gapirdingiz. Nashaylik bo'lib ketib qoladi. Biz ham ba'zida rus tilini ishlatamiz, qarash. Mayli, rahmat kattakon. Kommentariy yozinglar, rahmat. Davom etamiz. Hop.